tayyor turgan chiqindini qayerga tashlashni bilmaydigan odamlar oramizda yashayotgan vaqtda ekologlar deputatlarga o'xshagan deyman paxta qo'yadiganlar yashab qoladi odatda shular yashovshui lekin ular yaxshi mutaxassis bo'lmaydi iqtisodiy o'sish tanlaylar yo toza havo tanlaylar yashil hududlar ham ommaviy ravishda buzilib avtomobillar uchun stoyanka qilinyapti bizni sharoitda shunday odam chiqib shu ishni olib borayotgan vaqtida ham yo uni bir ustida qo'lga tushirishadi yo nimadir bo'ladi shu bilan ish yarim yo'lda qoladi afsuski ekkan daraxtlarimiz o'n foiz har yili ko'karganda ham hmm. hozir ko'p joylarimiz bog' evet. bo'lib ketgan bo'lar hatto o'n foiz ham emas biz ularga chora ko'rishni boshladik shunaqangi bosim boshlandi chikagoga ya yaqin bitta daryo yonib ketdi ko'proq ekologik muammolardan anyway, ko'ra ichki ishlar xodimlarini obro'sini saqlash masalasi ko'proq qiziqtiryapti tadbirkorlarni ham oyog'i yerdan uzilgan ko'ryapsizlarmi erinmasdan ishga jamoat transportida qatnasishni maslahat bergan bo'lardim shu ikkita shaxs bir oy so qatnaydigan bo'lsa yaxshigina ijobiy yechimni topishadi biznesda har xil vazifalar bor uni inqirozdan olib chiqish yangi bozorlarni ochish yoki hozir ishlab turgan biznesni davomli davom ettirish qaysi vazifa bo'lishidan qat'iy nazar biznes egasiga va boshqaruvchisiga qo'shimcha bilimlar kerak mana endi tim universiteti tim executive education tashkil qildi ya'ni jahon bozorida universitetlar nafaqat yoshlarga bilim berish balki shu ham jamiyat joylashgan joyda tadbirkorlar bilan ishlash iqtisodni rivojlantirish ya'ni har xil katta muammolarni yechish bilan ham shug'ullanadi tim universitet ham uni o'n bitta tadbirkor ta'schisini asosida yoki boshchiligida aynan shu vazifaga o'z belini bog'lamoqda tem executive education bu uch to'rt kunlik qisqa muddatli kurslar dasturlar o'rta muddatli dasturlar ikki oy uch oy va uzoq muddatli executive mba dasturlari ular bir yarim ikki yil davom etadi executive education ham tadbirkorlarga boshqaruvchi movnlari bo'lim va boshqarma boshliqlari ham bo'lishi mumkin bu hammasi ya'ni biznesni vazifalaridan kelib chiqib biz ham biznes egalariga va ularni qo'lida ishlayotgan menejment jamoalariga mo'ljallangan team executive educationda qanday mavzular ko'tariladi albatta bu kelajak strategiyalarini qurish korxonangizni uch yillik besh yillik o'n yillik istiqbolini belgilab berish biznesni transformatsiya qilish uni moliyasini yana ham samaraliroq boshqarish yetakchilik masalalari ham korxona ham shaxsiy yetakchilik masalalari tim executive education to'g'risida batafsilroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz u qaysi kunlar o'tadi qaysi paytlar o'tadi qaysi mavzularda o'tadi va albatta nech pul turadi bu ma'lumotlarni izohlar orqali bizni ijtimoiy tarmoqlarga o'tib batafsil olishingiz mumkin va mana bu yerda joylashgan qr kod orqali ham yuklab qo'shimcha ma'lumotlarimizni olishingiz mumkin tim universitetidagi executive education bu ajoyib networking imkoniyatlari yangi do'stlar hamfikr insonlarni topish imkoniyati xalqaro tajribalarga asoslangan ham nazariy ham, nazari, ham amaliy bilimlar va albatta ti executive education bu kelajak strategiyasini qurish ham o'zingizni ham biznesingizni strategiyasini qurish uchun xavfsiz va ishonchli maydoncha assalomu alaykum hurmatli do'stlar mana yana biza o'zimiz mana lazza aka bilan ikkalamiz efirdamiz va bugun bizda juda yam qiziqarli mehmonlar va hamma ko'rib turgandek juda dolzarb savol bo'yicha manimcha bir yaxshi suhbat qilamiz a lazza aka bugun xudo xohlasa atrof muhit ekologiya mana juda ko'p hamma joydan gapirilyapti tanqid qilinyapti takliflar berilyapti shuning uchun biza bugun mana rasul aka kusherbayev bizani mehmonimiz va timur aka ahmedov ikkita ajoyib inson bularni endi rasul akani tanishtirmasa bo'ladiyu lekin ikki og'iz aytamizki mana ekologiya va tabiiy resurslar vazirligida vazir maslahatchisi va mana temur akani hali ko'pchilik tanimaydi lekin manimcha bugungi ko'rsatuvdan keyin aksyalari резко oshib ketadi temur akani negaki chunki timur aka yigirma yildan ortiq amerikada nafaqat yashagan ishlagan balki aynan shu tabiat va ekologiya masalalari bo'yicha degre qilganlar ya'ni o'qiganlar ishlaganlar yigirma yildan keyin yigirma yildan ko'proq vaqtdan keyin mana o'n to'qqizinchi yilda toshkentga o'zbekistonga qaytibdilar lazza akani birinchi bergan bir savollar nimaga qaytib keldingiz bo'ldi <laughs> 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 bugun aynan sizlar bilan gaplashamiz rasul aka temur aka xush ke, kelibsizlar ekologiya masalalari mana atrof muhit hamma gapiryapti energetika qani ozgina dardlashaylik nima bo'lyapti o'zi sabablar nima muammo nimada o'zi va albatta yechimlarini muhokama qilsak marhamat yo'q endi sizlar boshlanglar hozir biz maqtab yuboramiz ha man o'zi anaqa tog'a va jiyanda tiktokerlar boru chiqqanda prezidentdan anaqa boshningiz zo'r ekan nima ish qilasiz degan odamlar chiqqanda qancha olti oy oldin Uh, prezidentni ko'rib qolsangiz nima so'rardingiz deb uh, savol berganda uh, o'shanda aytganman ekologiya ekologiya yana bir marta ekologiya deb uh, ko'targanman как будто bilganmanda mana shu masalalar baribir ko'tariladi o'shanga yaqinda o'tirgandik sinfdoshlar boshqalar bilan ular endila sen shu tepalarda yurasan aytgin nimaga unaqa bo'lyapti chang chung man aytyapmanki uh, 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 bu yerda Uh, yoki yalpi ichki uh, mahsulot yoki iqtisodiyot yoki ekologiya uh, endi tasavvur ta qilinglar sizlar katta davlatni boshqarasizlar ikki tomonda ikkita quloqlaringga har xil bittalari nafas ololmayapmiz deydi boshqalari biza och qolyapmiz deydi bittasi sovuq anqa issiqlik <türk> yo'q deydi o'shanga uh, sizlar uh, xalq isitmoqchimisizlar saksoninchi benzin olmoqchimisizlar og'zonga yoki nafas olmoqchimisizlar toza havodan определитесь уже sizlardan kuldim hozir temur aka aytyapti yo'q lazia yanglishyapsiz bunaqa выbор nima tanlov tanlov yo'q bunaqa tanlov yo'q deb aytyaptilar manimcha shu tanlov chunki o'shaning uchun bizlar ekologiya faqat qichqiramiz gapiramiz lekin hech qilolmayapmiz temur aka ekologlarda aytdim ekologlar deputatlarga o'xshagan deymanm yaxshiyamki rasul aka уже deputat emas ekologlar deb aytyapti nima farqi bor o'sha farqi yo'q hozir hammaga so'z beramiz hammaga imkoniyat beramiz o'rtaga tashlashga temur aka qarang ya'ni lazza akani aytayotgan gapiki iqtisodiy o'sish tanlanglar yo toza havo tanlanglar degan bu bir biriga qarama qarshilik qo'yish to'g'rimi yo'qmi o'zi balki man adashyrgim şey, man shu <coughs> um, uh, shu sohada yigirma yildan beri ishlab yuramanda и e, uh, amerikada ham uh, ko'p chiqib gapirardim bu uh, studentlarga uh, tadbirkorlarga anaqalargami tadbirkorlargami injenerlargami chiqib shu masala to'g'risida ko'p chiqib gapirardimda и e, shu uh, bitta fikrga kelgandim shu uh, masalani shunaqa qilib qo'yish bu noto'g'ri ya'ni yoki ekologiya yoki iqtisodiyotda e, bularni e, balansda olib borsa bo'ladi e, bunga eng yaxshi e, misol u mana masalan o'zimizni o'zbekistonda e, toshkent buxoro anaqalar bo'ladimi bular hammasi oaziz sifatida paydo e, bo'lgan shakllanganda bu yoqqa odamlar kelib qishloq e, xo'jaligi bilan shug'ullanib shahar qurib yashagan balansdaa yashaydigan bo'lmasa ocharchilik bo'lgan yer qurib ketgan anaqa bo'lgan demak ular necha ming yil o'sha balansni ushlab yashashdi shu yerda odamlar e, oziq ovqat bo'lgan там qanaqadir harbiy bo'lgan shahar bo'lgan e, bir paytlar ham e, anaqa ham bo'lgan ilm ham bo'lganda to''ri kutubxonalar bo'lgan dunyo tanigan ilm dargohlari bo'lgan shunaqa bo'lgan и balan, balansda yashashgan bu misol shu buni hammasini olib borsa bo'ladi da muvozanatda mana bunaqa balansda muvozanatda qilsa bo'ladi keyin yangi texnologiyalarga qaraganimizda masalan mana boshida ozgina gapirgandik anaqa frog to'g'risidadadegan qurvoqani sakrash da biznesda bor ya'ni e, eski tizim tizimga e, pul sarflab qurish e, o'rniga mundoq sakrab yangi tizimga o'tishga urinsa e, bo'ladi masalan biza e, hozir e, gazga yoki ko'mirga infrastruktura qurmayapmiz ko'mirga masalan da? bundan o'tishimiz shart emas biz to'g'ridan to'g'ri quyosh e, shamolga o'tyapmiz zamonaviy muqobil energiyaga да hmm. и e, qarasaki bu даже arzonroq bo'lyapti mundoq qaraganda da chunki hmm. butun infrastruktura qurish kerak emas temir yo'llar anaqalar ko'mirga kerakli narsalar ular kerak emas da quyosh panal qo'ydingiz anaqa nima liniya передачи qo'ydingiz bo'ldi kerak bo'lsa qishloqni oldiga quyosh panel qo'yasizda o'sha qishloqni boqasiz energiya bilan liniya tortish shart emas a ya'ni mana shunaqa qilib sakrab o'tsa bo'ladi man e, o'sha studentlarga ham gapirgan talabalarga ham gapirgandim aytaman e shu bir tomondan muammoni qarab mana bu yerda biza bu yerda hammamiz bu yerda ekologiya iqtisodiyot bir tomonda и mana bu yerda e muammo mana shunaqa qilib qarasak unda yechimlar ko'p narsalarga yechimlar topiladi o'sha balansni ushlab yechim topsa bo'ladi unaqa maqsad qo'yish kerak чto yoki bu yoki bu emas bu birga ishlash kerak bu oson emas oson emas rasul <laughs> aka endibo'adi sizga savol nimaga bunaqa tanlov yo'q deyishyapti mutaxassislar biza shu vaqtgacha ekologiyani tanlamasdan iqtisodiyotni tanlaganmiz endi manimcha hozir bizda o'zbekistonda bo'layotgan bu holat bitta bizada unikal tarzda bo'lib qolmaganda mana shu iqtisodiy o'tish davrida dunyoni juda ko'p mamlakatlar xuddi shu yo'ldan o'tishga majbur bo'lgan qiyin jarayon to'g'risini aytish kerak va bu jarayon nafaqat iqtisodni e, o'zi bilan birga balki mana shu jarayonda ishtirokchi bo'ladigan aholini o'zini keng qatlami va ularni ongli ravishda shuni qabul qilishiga ham bog'liqda qo'pol aytganda mani haligacha bir narsa qiziq e, tashvishga soladiki ayrim holatlarda tayyor turgan chiqindini qayerga tashlashni bilmaydigan odamlar oramizda yashayotgan vaqtda biz qanday qilib ekologiyani muhofaza qilish haqida keyingi rejalarni qila olishimiz mumkin to'g'risi manda juda ko'p hozir ham kelishimgacha ham biz monitoring kuzatuv markazi qilganmiz va kundalik o'sha ekologik huquqbuzarliklarni monitoring qilib kuzatib boramiza va har kuni man imkon doirasida kirib shunga qaraymanki nimalar qanaqa darajadamiz biz deb onlayn kuzatish imkoniyati berilgan kap katta odamlar hattoda endi ularni o'zgartirish qiyinda bu qirq ellik yoshga kelgan odamlar shu ishlarni qilish bilan hali davom etyaptida lekinltirszrasul ya'ni nima ko'proq duch keldi nimaga eng eng qizig'i mana chiqindi tashlash punkti turibdi lekin besh qadam borib shu yerga tashlamaydi yo'lga tashlash kerak va buni yosh bolalar qilayotgani yo'q ya'ni oddiy axlatni qayerga tashlashni bilmaydi yo bilib turib shunga amal qilmaydi ya man tushunmayman bu oxirgi paytdagi bir shunaqa vaziyat befarosatlikmi yoki oldinlari ham bu narsa oldinhan bo'lgan manimcha oldindan bo'lgan chunki qirq ellik yoshga kelgan odam birdan qayerdandir kosmosdan miyasiga kelib qolmaydi bu narsa uzoq vaqt davom etgan va bugungi kunda endi bu chidab bo'lmas darajaga yetib keldiki qaysi ma'noda atmosferani o'zida ifloslanish kuzatilyapti yerni o'zida qatlamida vas va global isish vaqti hammasi bir vaqtga ke to'planib kelgan vaqtda bu endi o'zini salbiy natijasini ochiqchasiga ko'rsatishni boshladi va aholi soni o'sib boryapti bir vaqtni o'zida iqtisodiy o'sish kerak bizlarga odamlar ish bilan ta'minlash masalasi bor va bir vaqtni o'zida bizlarga yaxshi havo ham kerak chunki iqtisodiy o'sishni tagida farovonlik turibdi lekin ekologik muvozanatsiz bir farovonlikka erishmaymiz endi o'rtada tanlov kerakda ho'p ongli ravishda biz eng oltin oraliqni tanlab olishimiz kerak ho'p unga ham bunga ham zarar yetmagan holda biz shuni uddasidan chiqa olamizmi yo'qmi endi afsus bu tanlov vaqtida ong darajani yuksakroq bo'lishi talab qilinar ekanda odamdan nim bilasizmi rasul aka man xuddi bir mana shu ekologik muammolarni boshqa sohalardagi yig'ilib kelgan muammolarni bir namoyondasidek ko'ramanda misol uchun siz aytyapsiz madaniyat demak o'sha madaniyatni pastligi o'sha haligi ta'limdagi muammolar yig'ilib o'nlab yil ichidagi ham bu yoqqa hozir qilib qo'ysak bo'ladida odam ikki bo'lsa bu degani haligi kitob ham o'qimaydi bu degani uni ustida hech kim tarbiyasida ustida ishlamaydi hech kim buni uy vazifasini qildimi kundaligini disiplina degan oddiy narsa borku odamna turganda idish tovog'ini yuvib qo'yyaptimi ko'chaga chiqqanda mana shu hammasi bog'liq bo'lgani bilan endi biza kutmaymizu biza hozir bog'chadan yangi avlod tarbiyalaymiz yo'q yo'q unga unga imkoniyatimiz yo'q faqat bitta narsa og'riqli bo'ladi buni tan olish kerak og'riqli bo'ladi va ayrim joylarda norozilik ham bo'lishi mumkin odamlarda nimaga bunaqa keskin choralar ko'ryapsizlar deb ya'ni jamiyatni ma'lum bir qismi buni og'riqli qabul qiladi va biz bunga tayyor bo'lishimiz kerak boshqa yo'limiz yo'q jarimalar keskin kattalash jarimalar bo'ladi choralar keskin bo'ladi oddiy misol mana yangi hayot tumanida o'zim turaman toshkent shahar yangi tuman yangi domlar qurildi to'g'rimi va o'shani yangi yashil hududlari borda hali rejadan chiqib ketmagan lekin ayni paytda ana shu yashil hududlar ham ommaviy ravishda buzilib avtomobillar uchun стоянка qilinyapti o'zboshimchalik bilan daraxtlar o'z o'zboshimcha ko'chirib tashlanyapti man bitta ikkita holatda kurashib ko'rdim hatto e, sizlar noto'g'ri qilyapsan mumkin emas bunday qilishing qonunchilikni buzyapsanku boshqa deb bilasizmi qancha odam manga qarshi chiqdi shu yerda mahallada hmm. ularga faqat moshina kerak ya'ni avtomobilga saqlash masalasini hal qilishimiz kerak boshqa narsa kerak emas va oqibatda eng yomon ko'ringan odam man bo'ldim deyarli qo'llab quvvatlaydigan odam yo'q hokimiyatga chiqyapman boshqa ya'ni tizim va ko'pchilik omma buni kerakli narsa ekanligini hazm qil olmayaptida qabul qila olmayapti endi keyin oxiri majbur bo'ldi tirikchilik masalasi hozirgi kundagi tirikchilik ham deb bo'lmaydiu tirikchilik hama ya'ni moshina uchun sharoit kerak o'zini sog'lig'i uchun kerak emas bevosita deb dard i oxiri majbur bo'ldim man keyin o'zimizni inspektorlarni chaqirdim bunga qonuniy chorasi bor keskin chora ko'r dedim chorani ko'rishdi keyin eshigimni tagiga kelyapti man kam ta'minlangan oilaman yetimlarni boqyapman mani qiynab qo'yding mana shunaqa jarima qilding boshqa mana biza hozirgi aytayotgan gapingizni biz amerikani kinolarida ko'rardik kapitalizm va tabiatga qarshi yoki odamlarga qarshi bular poralar berib iqtisodiyotni tomonini olib davlatni odamlari ham sotilib yerlarni sotib nima qilib bularni kinoda ko'rganmiz lekin bular hozir chet elga borsak bu narsalardan o'tib bo'lganini ko'ryapmiz va lekin man uyerda kinoda ko'rmaganman odamlar chiqib man anaqa nima deydi saksoninchi benzin menga hozir kerak anaqa olib qo'ymanglar bu katta noozishlik bo'ladiku saksoninchi endi hozir o'sha choralar keskin bo'ladi deyilyaptiyu mana masalan sakson benzinni haqiqatdan tabiatga zarar yetkazishi havoga zarar yetkazishi nisbatan yuqori ekanligini va undan voz kechish havoni tozalashga yordam berishini ma'lum bir qatlam qabul qilyapti ya'ni endi ko'p emas unaqalar afsuski uni siz biz yaxshi normal qabul qilayotgandirmizki lekin kundalik shu bilan yuradigan boshqa qatlamam bor ular qabul qila olmayapti buni rasul aka qarang endi bir tarafdan hozir shunaqa bir taassurot bo'lib qolmasligi kerakki hamma ayb muammolarni aholini o'zi aybdor degan chunki yoy y yondirgan ichida xalq yo yo'yo yo'q u aholida emas bu yerda asosiy yes. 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 muammo no. asosiy muammo shu boyagidek boshqa sohalardagi uzoq vaqtlar davomida yechilib kelmaganligini sababi bugunga kelib tiqilib qoldida mana hammasi birdan kelib qoldi buni orqasida energetik boshqaruvni uzoq yillar davomida noqobil noto'g'ri yo'lga qo'yib kelganligini sababi ham bor bu yerda lan yo'qligi ha eng katta sabab mana o'zi masalani boshida shu turibdi o'zi agar toshkent shahri misolida gapiradigan bo'lsak poytaxtimizni haligacha bosh rejasi yo'q vaholanki bu bo'yicha bir necha bor qarorlar chiqqan bir necha bor qayta qayta surilib yotib endi hozir qarang bosh plan bo'lmagandan keyin ketayotgan qurilishu boshqani qanday kafolati borki barqaror bo'lishiga va tartibli bo'lishiga shu o'zi mana shu savolga javobda temur aka mana sizga bo'lmasa savol va yaqinda dushanbeda bo'ldim dushanbeda daraxtlar kesilmagan ularda prezidenti ham mana o'g'li hokim dushanbeniki anaqa bog'bon ekanda butun dunyodan daraxtlar olib keladi har bir kilometrda bitta bog' lekin chang chung bo'lib yotibdi baribir ular aytyapti sizlar o'zbeklar bizani chang chung qilgansizldeydi tog'ni ichida nima qilibi qanaqa qilib siz o'sha yerda chet elda bir yigirma o'ttiz yil oldin man bilaman germaniyada reyneng iplos bo'lgan edi angliyada bir odamlar ko'mil ko'mir <yokop>, yoqib qancha odam onkologiya bo'lib o'lib ketdi yuz mingta yuz mingtalab o'shanda bu bir o'n o'n besh yil vaqt talab qildimi yoki keskin qanaqadir siz sizanaqa e, populistlik emas xalq e, e, norozi bo'lsa ham biznes norozi bo'lsa ham qanaqadir bir chora tadbirlar radikal choralar ko'rildimi qilgami anaqada amerikada ellikta shtat bo'lib да eli har xil anaqalar borda yechimlar bor um, bir nechta tarixda bir nechta katta voqealar bo'lganda shu uh, har xil tomonini misolini ko'rsatadi bittasi uh, yetmish neshinchi yilda ham uh, chikagoga yaqin uh, bitta daryo yonib ketdi daryo qanaqa yonishi mumkin вот shunda savol bo'ldida odamlar ko'rib qanaqa qilib daryo yonayotgan daryoni qanaqa qilib olovni anaqa qilasiz suv yonyaptiku дa u shunaqagi iflos bo'lganda daryo shu yonib ketgandan keyin uni o'chirishni ham imkoniyati bo'lmaganda и o'shanda ham o'sha bitta anaqadan bo'lgan nima deydi толчок да что atrof muhitdan nimadir qilish kerak qonunlarni o'zgartirish kerak turtqi bo'lgan nimadir nimadir qilish kerak qonunlarni o'zgartirish kerak chunki daryo yonayotgan bo'lsa bu miyaga воsщe kirmaydida и o'shandan keyin ko'p qonunlar chiqqandi shu daryolarga qanaqa chiqindilarni tashlash mana shunaqa filtrlar mana shunaqa narsalar endi u yetmishinchi yillar man yashagan shtatda aklaxomada yigirmanchi yillarni oxirida oxirgi o'tgan asrni yigirmanchi yil oxirida katta katta chang bo'ronlar boshlagani uyoqqa uyarni yerlari aklaxomada xuddi o'zbekistondek loyд u u bizda anaqa u qizil yerda и suv tushgandan keyin loy bo'lib qoladi unaqa yerdan to'g'ri qaramasa chang ko'payadida I aklaxomaga chexoslovakiyadan ukrainadan rossiyadan o'n to'qqizinchi asr oxirida yigirmanchi asr boshida odamlar kelgan edida i xuddi o'shanday qishloq xo'jaligi bilan shug'ullangan edi chuqur kovlab bug'doy ekib mana shunaqa narsalar qilishgan yangi immigrantlar şey. yangi immigrantlar kelgan и yigirma yil ichida ketdi anaqa muammo hal bo'ldimi mu? yo'q yigirma yil ichida nima deydi e, e, pochvani e, resursini hmm. ishlatib olishdi да qurib ketdi hamma yoq и o'sha chang bo'ronlar boshlandi hmm. plyus u yerda bunaqa e, e, nima deydi o'zi e, quruqroq joylar и e, o'sha yigirma to'qqizinchi yigirma sakkizinchi yilga boshlab katta katta chang bo'ronlar boshlangan bizanikiga o'xshagan дa bizardan tt surxonday да да o'shanaqa butun shaharlar anaqa qilgan o'shanda e, akaxoma shtatni yarim aholisi ko'chib ketgan edi qancha odam qashshoq bo'lib ketgan ocharchilik bo'lgan mana shunaqa narsalar bo'lgan o'sha как раз anaqaga ham keldi nima deydi great depression katta depressiyaga kelgandi o'shandada и o'shanda уже ruzvelt kelganda федеральный davlat u yoqqa anaqa yubordi injenerlarni yubordi anaqa tashkilot degan bor

anaqaga ketdi himoyaga himoyaga ketdi ya'ni shtati ham ruxsati bo'lmagan buerda biror narsa qurishga <laughs> да keyin e, daraxtlarni e, anaqa bizada ham bo'lardiku dalani mundoq e, mundoq bo'lib qo'yib daraxtlar ekilgan shu shamolni e, e, kamaytirish yashil devorga o'xshab shunaqa e? de qilishgan plyus majburlab fermerlarni o'qitgan shu yerni qanaqa qilib shu yerga qanaqa qilib qarash kerakligini qanaqa hosil o'stirsa bo'ladi qanaqa hosil o'stirsa bo'lmaydi qanaqa qilib suv quyish kerak qanaqa o'g'it oğud, majburlab o'qitgan o'shanaqa qilib o'shandan keyin mana man u yerda o'n oltinchi yilda ko'chib ketdim katta chambu'ronlar bo'lmagan to'qson yil hech qanaqa chamgb'ronlar yani yo'q nechi yilda hal qilishdi shu masalani ular shu to'rt besh yilda ya'ni qisqa muddatda qisqa muddata daraxtlar daraxtlar o'sishga ancha vaqt o'tdi да ну to'rt besh yilda shu dastur yerlarni ajratib narsalarni o'kib demak inson muammoni tabiat bilan bog'liq muammolarni yechsa bo'ladi agar bo'ladi sizni gapingizdan kelib chiqqanda uyerda ham xalq biznes o'ngsiz ular ham faqat hozirgi kunini hozirgi tirikchiligini xuddi shunaqa ko'zlab qilishadi davlat qattiq qo'llik bilan o'zgartirishlar kiritadi demokratik ilori nima davlatda endi bu masalani olganda endi rasul savol keladi bizada ham davlat qattiq qo'llik bilan daraxt ekadiku lekin betonni ichiga ekib qo'yyapti va keyin qiyin bo'lgan anaqa nima farq mana bu yerda ham davlat yordam berdi to'rt besh yilni ichida ko'llar yaratib a bizada nima yetishmayapti nima yetishmayapti qatiyatimiz mavsumydi sezon bitta tadbir o'tkazib olincha bu uzoqroq ya'ni bularda endi to'g'risini aytish kerak bizni eng katta kamchiliklarimizdan bittasi umuman umumiy strategiyalarni belgilashda boshqaruvni uslubi shunga xoski psixologiya manimcha bizni boshqaruvda shunaqaki bitta tadbirdan ikkita tadbirgacha jarayon ya'ni bizni maksimum rejamiz bir oy uch oygacha tashkil qilish mumkin uyog'iga bizda reja ishlamaydi deyarli ya'ni qisqa muddatli qisqa muddatli o'ylashda bu bir kundan ikki kungacha davlat boshqaruvini kpilari aylara... yo'qmi unaqa endi yani, bilmadim hozirgi joriy qilingan kpilarni ham man ıı, bulan, boğun, bir boshqacha yo'llar bilan aylanib o'tish mumkin bo'lgan usullarni qilishyapti bizda bir boshqachaga aylanib ketyapti ochig'i manimcha buni haqiqatdan ekologik masalani strategik masala sifatida qarash vaqti keldi va buni milliy xavfsizlik davlat xavfsizligi bilan bog'liq masala sifatida qarashga o'tish kerakdi balki shunda uzoq muddatli strategik rejalar asosida ishlashga o'tdilar bo'lmasam yana faqatgina zarbdor qirq kunlik deganda ko'zbo'yamachilikka ekish tugagandan keyin yana esdan chiqadi keyin yana qanaqadir tadbirda o'tkazib olguncha yana ishlash siz deputat bo'lib davlatda ishlaganingizda ularda har xil selektorlar bo'ladi hokimlardan nima so'raydi qancha eksport qilding qancha ish joyi yaratding degan kpilar deb turganda biza bilamizki tondan qaysi kpi uchun kallam ketadi qaysi kpi so'raladi lekin kallam keoi <laughs> oldin bunaqa edi paxta qancha yetishtirdingda u tagida qolgan savollar u ikkilamchi narsalar edi hozir paxtani o'rniga eksport qancha qilding va hokazo shularni ichida mana shu kalla ketadigan kpi ekologiya hali chiqmagan a yo'q man u darajaga yo'q uni ko'rmadim lekin bu bilan yechilmaydida masala ya'ni umuman dunyoqarashni yondashuvni keskin mm -hmm. kardinal boshqatdan ko'rish kerak ya'ni hozir buni kirgizib qo'yganingizda ham uni ham uddasidan chiqishadi mm -hmm. chunki biz ko'ryapmizku tadbirlar davomida masalan bir millionta ekanmiz boshqa deyiladi qog'ozda ketyapti u lekin amalda borsangiz u narsa yo'q bori ham o'sha sug'orish sug'orish tizimisiz qilinyapti va qurib qolyapti agar man o'ylayman mana shu oxirgi besh olti yilda agar ekkan daraxtlarimiz o'n foiz har yili ko'karganda ham hmm, hozir ko'p joylarimiz bog' evet. bo'lib ketgan bo'lar hatto o'n foiz ham emasda samarador lekin byudjet sarflangan da... yo'q eng qizig'i bilasizmi mana bu yil birinchi marta mana o'tgan yil ya'ni yigirma uchinchi yilda birinchi marta biz byudjetdan daraxt ekishga pul ajratdik qolgan hmm. hmm. yillar davomida hashar uni buniga bo'yniga yuklash bilan ko'pchiligi bo'lgan uni minusi ham nimaga balansga ham olinmaydida eng yomoni shu mana bo'lmasa byudjet ajratmasa o'tgan yili bo'lveradida bo'lmasa ha mana o'tgan yili haqiqatdan bir marta ajratildi qonuniy vazirlik tashabbusi bilan bo'ldi mana bu yilga endi afsus hozir e, biz oldimiz juda ham mavhum bo'lib turibdi bu yilgi ko'p dastur tadbirlarimiz moliyaviy manbalar kesib tashlangan bu yil bilmadim qanaqa bo'ladi hozir shuni ustida bosh qotiryapmiz rasul aka mana bu yerda hozir unga ham manimcha qaytamiz muhim savol moliyalashtirish hozir mana timur akani gapida juda qiziqarli narsa bo'ldiki qarang millat ya'ni amerika qo'shma shtatlari misolida ularni ani filmlar ko'rsatadiyu haligi qulab ketayotgani inqiroz zilzila o'sha payt amerika aholisi birlashadi deydiyu haligi ko'p gollivud filmlarida yuz yil oldin shu narsani qilishibdi Uh, mahalliy aholi federal uh, darajada shu masalani qisqa muddatda mana aklaxoma shtati misolida temur aka aytdilar <laughs> mana hozir bizada uh, kechagina post o'qidim shahnoza uh, soatova london misolida ham xuddi shu narsani gapirib o'tibdilar ya'ni londonda uh, haligi туманный uh, albioн deydiyu umuman tumanlar bosib ketgan va olti mingtami yetti mingta odam o'lgan tarixiy shunaqa fakt bo'lgan ekan birinchi anaqa o'lchaganda keyin bir ikki bilsa yana ham ko'proq lekin shu siz aytganingizdek turtki bo'lgand parlament ishlagan boshqa qonunchilik fuqarolik jamiyati juda yam katta anaqa bir ko'rsat anaqa qilgan ko'targan muammo qilib va shu masalani yechishdi hozirgi londonga borsangiz havo ajoyibda masalan unaqa tuman yo'q ya'ni aytmoqchiman qarang o'zbekistonda hozir раз biza hammamiz sezyapmiz davlat xodimlari ham boshqalar ham hammasi o'sha havo bilan nafas olamiz oddiy aholi tadbirkor ham uydagilar bnevaralar nahotki hozir mana jahon banki bor tarixiy tajriba bor boshqa mamlakatlardan ekspert olib kelsa bo'ladi nahotki siz aytgan strategiyani umum millat xavfsizlik lazzat ketganlik darajasiga olib chiqib shuni ijro qilish imkoniyati yo'q ya'ni muammo nimada qisqa fikrlaganimizdami qobiliyatimiz bo'lmaganidami yoki o'sha muammolar undan ha baand undan ham battarroq muhimroq muammolar bormi nimaga unaqa bo'lyapti hozir <muhimuraq>, bitta xursand bo'ladigan tomoni shundaki kundan kunga mana shu muammoni nomer bir darajadagi masala ekanligini tushunib yetuvchi va buni to'g'ri ma'noda yechimi ustida bosh qotiradiganlar ko'payib boryapti odamlar tushunib yetyapti to'g'risi masalan ikki yil oldin <muhimuraq>, aytsa kichkinagina kurugda aytilardi ko'pchilik quloq solmas lekin hozir juda ko'paydi bu ijobiy tendensiya buni hal qilsa bo'ladi lekin oldimizdagi masala nimada bizda bunaqa strategik masalalarni hal qilish uchun ko'proq bitta institutga murojaat qilinadi asosiy hal qiluvchi ya'ni to bu masala prezidentgacha yetib borishi kerak u kishiga shu darajada tushuntirib asoslab berilishi kerak va u kishi tomonidan qanaqadir qanaqadir nima deydi qat'iy bir bir topshiriq bir masala qo'yilmaguncha qolgan institutlar ishlamaydi yo'q lekin na bir parlamentda na televideyaaaq kesish masalasi bo'yicha monatoriy prezident tomonidan ikki yil oldin eshitganmiz endi o'gri endi daraxtlarnimani kesib boryaptiku tushundim ho'p man nimani aytmoqchiman hop mana masalan qarang nafaqat daraxt masalasida umuman tabiatga zarar yetkazmaslik boshqa masalalarda ham muammolar borda siz daraxt masalasini aytyapsiz ho'p man nima uchun bitta institutga ko'p narsa qaratilgan u yoqdan chiqsa samarali bo'ladi deyapman amaliyotda shunday bo'ldi mana o'zim kuzatib yuribman daraxt kesishga qarshi maratoriy e'lon qilingan va bir vaqtni o'zida hukumat qurilishlarni olib boryapti va daraxtlar chiqyapti nazorat qiluvchi bu sohani nazorat qiluvchi organ ekologiya vazirligi hukumatga bo'ysunadi hukumat choralar ko'ryapti vazirlik daraxtni kesishga ko'chirishga qarshi qancha vaqt qarshi bo'lib tura oladi ko'p emas bir hafta o'n kun temur aka amerikada ekologiya prokuraturasi bor <laughs> deb unaqa politsiya yoki anaqa bir shunaqa nimasi kuchli anaqasi bor ekonadzorni anaqa prokuraturani nimasi alohida alohida eko prokuratura yo'q lekin qonunlarni to'g'ri oddiy prokuratura qonun buzishni qaraydi va sud bor mustaqil bor qaysi nimasiga вот qayqachon nimaga daraxt kesilish to'g'risida oddiygina shtraf bilan mana sng hozir qarang bu yerda muammo ko'pda man endi birovni yonini olmoqchimanman hozir mana kecha kunduzda mana hozir qor yog'diku mana bizni hududlarimizda chet qishloqlarimizda ommaviy daraxtlar kesilishni boshlaydi nimaga sinish uchun sinish uchun tushunyapsiza biz uni ko'rib ba'zan ko'ramizda lekin qanday uni biz uni istraf to'lashga uni isitishga sharoit yo'qda borda shunaqa joylar biz majburmiz ko'z yumb lekin issiq kunlarda boshqa payt qat'iy turiladi maksimalniй endi ikkinchisi bu endi shuni ko'p aytyapmanki ya'ni agarki hukumat o'zi biznes manfaatlarini va biznesni tadbirkorlikni rivojlantirish ko'proq ustuvor masala deb qarab turgan bir vaqtda buni tarkibida ekologiyani qoldirish noto'g'ri bo'ladida ya'ni bu yerda manfaatlar to'qnashuvi ham bor man nimaga aytmoqchiman masalan biz yaqin o'tganda yozda shunaqa holat bo'ldiki mana katta brakonyerlarni qo'lga tushirdik tabiatni kushandalarini shu <muchim> noqonuniy dobicha bilan shug'ullangan boshqa ja katta miqdorda zarar keltirib kelgan <muchim> biz ularga chora ko'rishni boshladik shunaqangi bosim boshlandi biz vazirlar mahkamasi deganigacha turdik ularga turib ber lekin undan uyog'iga turib olmadik biz <muchim> eng katta o'g'rilar qo'yib yuborildi qo'pol aytganda ya'ni manfaatlar to'qnashuv bilyapsizmi biz ya'ni bizni nazorat qiluvchi organ sifatida biz kuchimiz shu yergacha yetyapti xolos buyog'ga o'tmayapti ya'ni mana shu o'zi oddiy xalq shu o'n metr yurmasdan shu musorni ahlani tashiydigan hozirgi kunnik manfaati shu o'zi o'zi bolasi nevarasi dadasi buvasi shu havoni iplosini chang olyatib bir tomonlama nafas iplos nafas olib ikkinchi tomonlama buzg'unchilik qilib va bunga hali nima deydi ashaddiy qarshilik ko'rsatyapti demoqchimi oddiy aytganda sizni misolingiz bitta oddiy oila misolida oddiyroq qilib tushuntiryapsizda ya'ni bu yerda manfaatlar to'qnashuvi juda kuchli shu ketyapti buni nima demoqchiman ekologiya sohasidagi nazorat organi kuchaytirilishi kerak maksimal darajada eng kamida prezidentga bo'ysunadigan bo'lishi kerak yoki parlamentga u mustaqil bo'lishi kerak hukumat sababiki bu yerda bu masalani masalan yo'l qilaman yo boshqa qilaman deb minglab daraxtlar ketadi ho bir vaqtni o'zida bu bunga bo'ysunadi man bu yo'lni qilishim kerak desa bu chiqib tursa man sizga qarshiman deb qancha qarshigacha qancha tura oladi bu bunga bo'ysunsa ya'ni mantiqsizlikda mana shu yerdan boshlanyapti shuning mm -hmm. uchun bizda eng katta kuchli institut hozir xohlaymizmi yo'qm prezident instituti o'sha mm -hmm. islohotlarni yaxshi yurishida ham nazoratni o'sha sifatli qo'yilishida ham va natijali ishlashda ham xohlaymizmi yo'qmi shunaqa suyanamiz shuning uchun shu institutni qanaqadir bo'ysunuvda bo'lishi kerakmi eniishirik shu gapingizga bizada bir yigirma yildan beri korrupsiyaga qarshi prokuraturadagi yoki mvddagi departamentlar eng коррупированный departamentlar biror bitta o'zbekistonda bizani baribir tan olingan narsa o'n eng коррупированный davlatlarga kiryapmiz yigirma o'ttizda bu bitta narsani kuchaytirishi bu siyosiy o'yin bo'lib o'zini odamini o'tqazib bu bitta karmushkaga o'xshab bo'lib qolish anaqa bormi shunaqa qo'rquv borda nу endi hozir qat'iy qadamlari tezroq tashlaydigan vaqtda agar biz uni qo'rquvni o'ylab o'tiradigan bo'lsak yana vaqt o'tkazib qo'yamiz lekin hali biz bu narsani sinovdan 't ko'rmadikda masalan bir marta ko'rish kerak buni agar haqiqatdan shunaqa boshqa yoqqa ketib qoladigan bo'lsa uni chuki rossiya shundan o'tgan rossiyada E, e, ad juda bir siyosiy katta kuchga aylanib judayam katta katta anaqa e, pullar nimalar qilganda mumkin mumkin qurilishda hamma narsaga bularni qo'lisiz bularni ekonadzorsiz hech narsa qilib bo'lmasdida va e, katta katta bir korui nimalarga aylangan bo'ladi endi ya'ni o'zligi shu korrupsiyani elementlariga hali botqog'iga botib qolgan deyapsizda lekin bitta narsa bizni korrupsiyaga qarshi kurashadigan alohida organimiz bor antikorrupsiya antikorrupsiya agar u korrupsiya instituti agar antikorrupsiya instituti kuchsiz ishlayotgan bo'lsa u boshqa muammoda уже ularni keyin masala u yoqqa qaratiladi uni kuchaytirish lekin hozir aktual masala ekologiya bo'lib turibdimi buyog'ini hal qilishga o'tishimiz kerak temur aka bitta u mana shu jazolar qonunlar qan u muammoni yechimini bir tomonida boshqa tomondan e, bozor iqtisodiyoti bor masalanda man bu yerga kelganimda e, led lampochkalar masalan ko'p ishlatiladi ko'rdim amerika haliyam qiynalib o'tyapti unga buyerda tez o'tilib ketdi haligi liprok bo'ldida yeah? a lifrog bo'ldi effekt bo'ldi bo'ldiaylanib o'tish и ya'ni bu qarasa yaxshi yechim bor <res> texnologiya bor narxi anaqa emas davlat bir birpasda odamlar o'zligi hech kim bozorga borganda siz boshqa lampochka qidirib yubormaysiz led lampochkani olasiz kamroq energiya sarflaydi и undan foyda kelyapti to'g'ridan to'g'ri ya'ni bir tomondan to'g'ri nazor bo'lishi kerak qonunli bo'lishi kerak buni hammasini qilish kerak bu majbur ayniqsa hozirgi ahvol qiyin bo'lgani uchun qilmasa bo'lmaydi siz aytganingizdek qattiq qo'l bo'lishi kerak bir tomondan boshqa tomondan bor narsalar texnologiya bo'ladimi qanaqadir yechimlar bormi ularni qo'llab quvvatlash kerak bor narsani ko'rsatish kerak mana mana shunaqa narsa bor ekan mana bunla qilyapti bulaq qilyapti deb ko'rsatib shu bozor bo'ladimi odamlar bo'ladimi odamlarni aholini bir qismi to'g'ri biz hozir gapiramiz kam tushunishadi o'ylashadi lekin bor o'ylaydiganlar ularga imkoniyat bersa ba'zi bir odamlar harakat qiladiai bir qanaqadir boshqa мотиvирующiy iqtisodiy yoki bo'lishi ham kerak man, man ko'p yil shu поведенический programmabilan ishlaganmanda işte o'sha yerda tashkilotni olganda masalan siz bizaniki asosiy energiya эффективностьga tegishli bo'lganda mm -hmm. ya'ni qanaqa qilib odamlar kamroq energiyani sarflasin chiroyni o'chirsin kompyuterni o'chirsin mana shunaqa narsalarni protseslarni o'zgartirishgada o'shanda ham man aytardim bu yerda ham ikkita yo'li bor bir tomondan siz yaxshi nima deydi поведенияni 'da tabiiy ya'ni to'g'ri qilishni qo'llab quvvatlaysiz yoki noto'g'ri qilishni jazolaysiz da shu ikkita yo'li borda asosan tashkilotlar shu давай jazo qo'yamiz deyishadi man ularga aytardim buni ulgurasizlar stimul yarating qilish kerak baribir da masalan xavfsizlikka tegishli bo'lsa да buni qilish kerak lekin asosiy momentda boshida qanaqadir stimular yaratish kerak minimalniy sharoit yaratish kerak чтоы to'g'ri narsa qilish osonroq ssr paytida butilkalarda hammamiz morojni o'n sakkiz tiyin edi butilka yigirma tiyin edi hamma bolalar borib butulkani mavinchiga berardi mavuchi ikki tiyin ishlardi lekin butulka yotmas edida o'shanga terib kerib bizada ham shu mana baklashkalar ko'chada ko'rmaymizku chunki uni ham borib turib qayta ishlashga anaqa manfaat borda rahbat shahar joyda ko'rmayapsiz aroqlarda juda hozir chirchiqdan ko'rdik bu kanalizda chiqdi chirchiq to'la axlat mani katta akam ham o'sha yerda bor ular ham aytayotgdilar rosa hozir bosib ketgan ya'ni m n man nima demoqchi edim shu ozgina sharoit yaratsa hmm. aholini bir qismi harakat qiladi да hmm. sal osonroq bo'lishi kerak qilishga masalan man ıı, man o'zimda xalta olib yuraman hmm. supermarketga kirganda paket ishlatmas paket ishlatmaslik uchun xalta olib yuraman ular doim urinadi paketga solishga bir marta man jahlim chiqib aytdim hozir paketga solsangiz men olmayman bu narsani dedimda hayron bo'lib to'xtadida majburan mani xaltamga solib berdi endi bu bunaqa qilib o'rgatish да bitta odamni o'rgatish bu qiyin o'ttiz besh ming aholi bor o'ttiz besh million aholi bor u tez ketadi lekin shu xaltalar tajriba bor dunyoda shu xaltalar bo'lsa o'sha <coughs> yerda do'konni o'zida bo'lsa sotib olishga даже tekinga berishga emas sotib olishga yaqin ko'rinadigan aholini bir qismi harakat qiladi endi sekin sekin mana shunaqa qo qilib qo'shsa -qo endi temur aka qanchalik bu masalan biza o'ylagandek katta effekt berarkan chunki mana bir payt axlatni saralashni ham qilib ko'rdik ishlamadi misol uchun hozir siz aytayotgan kichkina kichkina odamn axloqidagi o'zgarishlarga e'tibor beraylik deyapsiz mana hozir bu yerda rasul akani gaplarida bitta katta muammoni sezdimda mana qarangki aytyaptilarki iqtisodiy o'sish kerak jamiyat baribir ilg'orlash kerak shuning uchun ekologiya bu hozir kompromissga qarab bo'lib qolgan ya'ni baribir unga zarar yetib yetyapti dedilar lekin bitta misolizda mana daraxt misolizda aytdingizki hozir uh, biza o'stiramiz ekarmiz balkim sug'orarmiz lekin ertaga sovuq qish kelsa baribir kesib tashlashyapti deaiar va bu yerda mana ko'p mana blogerlarimiz ko'rsatgan kartalarni eslaylik besh yil ilgari va hozirgi qanaqa yam yashil joylar amir temur xiyoboni bo'ladimi boshqa joylar bo'ladimi hozir cho'l bo'lib qolganda bu yerda demak qarang rasul aka bu sizga ham savol temur aka chunki siz energiya эффекtivнis bo'yicha ishlaysiz energetik strategiya bormi unda bizada ya'ni atom energiyasi bo'ladimi yoki haligi quyosh energiyasi bo'ladimi qanaqa qilib o'sib kelayotgan iqtisodiyot va aholi soni yigirma million bo'lganmiz to'qson birinchi yilda taxminan to'g'rimi o'ttiz yetti million deyarli ikki barobar oshdik qanaqa qilib unda ekologiya biza o'ylashimiz mumkin agarenergya energetika yo'nalishida mustaqillik bo'lmasa hozir bitta yaxshi yo'nalish ketyapti mana yaqinda mana mazdar kompaniyasini muqobil energiya bo'yicha liniyalarini bir qismi ishga tushdi adashmasam yana akfa power ham katta loyihani amalga oshirib mana shu ikkita xorij kompaniyalarini agar faoliyatini ular amalga oshirmoqchi loyihalarni kuzatadigan bo'lsa juda katta miqdorda energiyani ishlab chiqish va iqtisodiyot tarmoq xalq xo'jaligi berish bilan shug'ullanmoqchi faqat ozgina vaqt kerak bularga agarki men o'ylayapman agarki haqiqatdan bular o'sha o'ylaganidek to'liq mana shu rejalar ishga tushadigan bo'lsa va biz bundan uch yil oldin o'sha energetika sohamizni masular bergan intervyusida eshitguvdim bizni mana shu eskirib ketgan energiya tizimimiz tarmoqlarimizni natijasida maksimal ba'zi holatlarda o'ttiz foizgacha yo'qotish bo'lar ekanda energiya hmm. bo'yicha agar biz o'sha tarmoqlarni o'zini ham yangilab oladigan bo'lsak <laughs> biz ancha energiya o'sha samara samaradorlikka erishamiz shuni o'zida <laughs> ham man endi taxminiy hisob kitob faqat bunga vaqt kerak bo'ladi albatta bunga birdan erishib bo'lmaydi va bir vaqtni o'zida muqobil energiya manbalarini joylarda o'rnatishni o'zi ikkinchi muammolarni ham keltirib chiqaryaptida qishloq xo'jaligiga boshqa masalan hozir <laughs> asalarchilarimiz juda <laughs> ko'p janjal qilyapti yani, qilyaptiku shamol stansiyalarni qo'yishmasin bizi asalarimiz yani, qochib ketyapti degan u boshqa muammolarni ham keltirar <laughs> ekan lekin <laughs> anaqa <na>, lekin <laughs> <laughs> <lakin, gülüyor> baribir shu yo'ldan ketyapti agar shundan og'ishmasdan og'ishmasdan ketadigan bo'lsa qimmatroq bo'ladi bu xizmat to'g'ri energiyani narxi qimmatroq bo'ladi lekin barqarorroq bo'ladi faqat bu aniq hop endi qarang hozir umumiy muammoyimizni gapiryapmizku ekologik muammodan yengib chiqish masalasi oldimizda turibdi amerikani misoli keltirildi qisqa vaqtda bular shu etapdan o'tganligi boshqa mamlakatlarda ham misollari bor lekin asosan e'tibor beradigan bo'lsangiz uni mohiyatida kimlar buni qanaqa qatlam yengib o'tishda bu, Yengi bu hal qiluvchi rol o'ynagan degan savol borda mm -hmm. xohlaymizmi yo'qmi o'rta qatlamda ya'ni agar jamiyatda <laughs> o'rta sinfni biz sonini ko'paytirmasak o'rta sinf ko'proq bo'lmasa endi bu iqtisod bilan ham bog'liqda biz ekologik islohotlarni samarali yenga olmaymiz buni ochiq tan olish kerak mm hozir -hmm. biz ming qanaqadir strategik rejalar qat bir qat'iy choralar qo'llamaylik buni o'rta qatlamni ulusiz qilish juda yam qiyin uni jabr chekib qolaveradi quyi qatlamda shunga bir vaqtni o'zida o'sha o'rta sinfni shakllantirish masalasini ham parallel yechmasa qiyin bo'laveradi bo'laveradihaligi mana internetda ijtimoiy işte, tarmoqlarda yozayotgan yaxshi bir tadqiqotlarni maqolalarni taklif qilayotgan odamlar shu o'rta sinf endi bu yerda savol parlamentda shu masalalar ko'tarilyaptimi o'zi fuqarolik jamiyati mana hal etdinglar kuchli vazirlik kuchli bir yana qo'shimcha vakolat berilsin a bu yaxshi mamlakatlarda demokratik jamiyatlarda vazirliklarni kuchi hisobiga emas kuchli fuqarolik jamiyatini hisobiga qilinmaydimi televideniyada bironta bir anaqani endi man kam ko'raman lekin bilmadim ko'rdinglarmi yo'qmi bu narsa bir qanaqadir analitika bo'ldimi reportajlar parlamentda gapirildimi to'g'risi nima bilasizmi hozirgi mani kuzatuvi shaxsiy kuzatuv man parlament tanqid qilmoqchi emasman faqat chetdan turib aytmoqchiman hozirgi jarayonda jamoatchilikni kuchi parlamentnikidan ko'ra yuqoriroq afsuski buni tan olish kerak ko'proq jamoatchilik fikriga suyanyapti va jamoatchilik ko'proq ko'rsatib beryapti qayerqa yurish kerak aslida man o'ylardim parlament bosh lokomotiv bo'lishi kerak hamma masalada degan jamoatchilik uh, deganda biza ek aktivist blogerlarni aytyapmizmi yoki ko'chaga ko'chaga chiqayotgan xalq yo'q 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 jamoatchilik deganda ya'ni o'sha to'g'ri no, no. ma'noda taklif bera oladigan va asosli mana shu takliflarni berib kerak bo'lsa qonun ijodkorligi bilan ham shug'ullanib berayotgan o'sha man jamoatchilik vakillarini nazarda tutyapman ya'ni ular ko'proq yo'nalishni belgilab beryapti va ko'p islohotlar o'zgarishlarda ham ularni o'sha ovozi fikri inobatga olinyapti vaholanki bu ishlarni bir bunday qarasangiz buni o'zi aslida parlament ham qilishi kerak manimcha to'g'ri lekin boshqa planga tushib qolyapti endi to'g'ri mani tajribam amerikadan bo'lgani uchun man amerikaniqiziq bizagay keltiraman u yerda jamoat juda ko'p qatnashadi keyin bir nechta kanallari borda endi bir tomondan manauaqa professionалni tashkilotlar bor injenerlarni arxitektorlarni ular uyushmalar a uyushmalar ular ko'p masalani ko'taradi ular ko'p masalani borib parlamentga borib aytadi mana mana shunaqa narsa bor да o'sha aytgandek там industriya bir tomonga anaqa itarishi mumkin bular kelib boshqa tomonga itarishi mumkin keyin qanaqadir balansga tushadi bu narsa e, to'g'ri u yerda ham там kongressmenlar deputatlar odatda katta biznesga quloq solib qiyin jamoatga qiyin lekin jamoatda mexanizmlari bor shu e, ekologiyani masalan yoki iqtisodiyotni e, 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 ekologiya bilan balans ushlashga rivojlantirishga qanaqadir yo'llar bor asosiy shu masala ko'tarilish u yerda jamoatdan chiqadi anaqadan emas keyin ulardachi parlament reaksiya qiladi ya'ni vashingtondagi parlament kongressdan tashqari har bitta shtatda har bitta shaharni o'zini kengashlari bor ha ha qancha joy bizada ham bor qonun bo'yicha lekin ular misol uchun chiqib turib mahalliy kengashdagi qaysidir deputat gapirganini man biron marta eshitmaganman mana rasul aka har doim tanqid qiladilar doniyor degan yana yigit bor bulardan boshqa qarang ochiq aytish çı kerak parlamentda ko'proq o'sha tashabbus quyidan kelib chiqadigan tashabbuslar olib chiqish kamda mm -hmm. ko'proq yuqoridan tashlab beriladi shu tashabbus tariqasida talqin qilinadi masalan hozirgi paytda parlamentda ko'proq ekologik muammolardan ko'ra ichki ishlar xodimlarini obro'sini saqlash masalasi ko'proq qiziqtiryapti o'sha mm -hmm. tashvishga solyaptida ko'proq to'g'ri shuning uchun shu masala bilan ko'proq band ular agar quyini fikriga ko'proq quloq solganda balki ekologik masalalarda aktualroq ko'proq shunga e'tibor qaratin bundan mana yana biza amerikani endi turist bo'lamiz kinodan ko'ramizda yaqinda bir milliard degan serialda ham ko'rdim qanaqa oligarx bo'lishidan qat'iy nazar siyosiy kuchlar bor bu graжdanskiй бщество komitetlari har xil ichida har xil mutaxassislar bo'ladi bular ham kuchi katta mana aytaylik bizada kimdir katta bir proyekt olib kelyapti investitsion chet eldan rossiyadan hozir ular sanksiyadan qochib bu yerga ximiya anaqa ximra qilib b o'zini ishlab chiqarish zavodlarini qurishmoqchi ularga nima kerak manfaat kapitalizmga faqat manfaat kerak ularga besh o'n yil ariq daraxt asalari qiziqtirmaydi ayniqsa rossiyadan kelgan farqi yo'q xitoydan <laughs> kelsa ham <laughs> <laughs> xitoydan keladimi <laughs> afg'onistondan keladimi <laughs> amerikadan kelsa <keladama>. ham <laughs> endi u yerda просто ipo qilingan u yerda yeah. anaqa esg pvestkasi bor yashang bitnasa bo'lib <hazji> qolsa aksiasi tushib qoladi lekin ipoga chiqmagan davlatlar aytaylik mana yonimizdagi xitoy yeah. rossiya arablar keladi ular investitsiya investitsiya investits, авай qiladi mana shu uh, loyihalarni ichida uh, bu buyga biza tushunyapmiz endi biza hozir o'n 15 yil oldin ekkanlarimizni hozir mevasini ya, yeyapmiz ekologiyada hozir yangi yangi katta katta giper proyektlar bor yo'l qurishlar bor boshqa narsa mana shu yerda eko nadzordan o'tish uchun mutaxassislar kerak chunki mana internetga qarasangiz ham bu misol moliyachi buxgalter moliyachi bor lekin tibbiyot xodimi ko'z doktori shifokori detskiy vrach bor ichida ming xil kasblar bor ekologiyada ham xuddi shunaqa juda ko'p ko'p o'zini kichkina sohaa sohalari bor qanaqa qilib quyonlarga ta'sir bo'lishi mumkin yoki bir o'simliklikka yoki bir aytaylik shamol kechimiga va hokazo mana shu chet elda bunaqa proyektlar loyihalarda faqat iqtisodiy manfaat ish joy yaratish o'zlashtirish investitsiyadan tashqari bu tomonni amerikada qanaqa иbizada qanaqa ya'ni ekspertiza qilishadimi ekspertiza qilishi qilayotganda srазу ikkinchi savol kelyapti o'zbekistonda kim ekspertiza qiladi endi mutaxassis yo'qlig amerikada ham shunaqa muammo bor masalan kichkinaroq shaharlar bo'lganda yoki ba'zi bir shtatlar kambag'alroqda ular ish joy yarataman deb urinishi mumkin да u yerda ikkita ikkita nima deydi e, уровен bor bittasi shtat урrовен bor boshqasi federal urовен borda e, havoni e, haligacha e, bu havoni sifatida bu hali oliy e, suddan o'tib bitta bitta nima de, deydi tushunishga olib borilmagan что hmm. i̇şte, masalan havo toza havo u umuman odamni e, huquqi haq da yo'q <huk>, <huk, huk,"> <imkthren> unaqa unaqa hozircha yo'qda o'shaning uchun e, ba'zi bir shtatlar e, bilan e, anaqalar bo'ladida e, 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 tortishuvlar да tortishuvlar bo'ladi chunki bu yerda qanaqadir korxona quriladi bu buyoqdan iflos havo bu yoqqa ketadi да endi bu yerda federal davlat e, aralashadi chunki ikkita shtatni orasida bo'lgan narsa u anaqa qonunlar no, hali oxirigacha qilinmagan Iı, man ko'p mana shu oklahoma shtat vazirliklari bilan ishlaganimda ko'rganmanda har bir vazirlikda o'rtasida mutaxassislar bor ular o'zgarmaydi tepa tepadagilar там vazir bo'ladimi vazir o'rinbosari bo'ladimi yangi gubernator keldimi yangilarni olib keladi ular ula siyosiy lavozimlar ular almashadi hmm. mana bu yerda bitta plast borda ular yigirma yil o'ttiz yil o'zgarmaydi ishlayveradi u yerda ular professional образование olgan anaqa tajribasi bor sohadan kelgan biladi hokimiyatdami so, qayerda bo'ladi ijro hokimiyatda ijro hokimiyatda bo'ladi yoki vazirliklarda bo'ladi hmm. bu odamlar shu sohada o'qigan tajribasi bor go paytda ular industriyadan kelgan yoki наоборот и hmm. ishlaydi ular shu nima deydi mana shunaqa inspeksiya bo'lganda а ularni vazifasi shuni квалифицированный to'g'ri qilishga да tepadagilar да yo'nalishni anaqa qiladi mana biza yoq qilamiz bu, bu muhim hozir yoki muhim boshqa yo'nalish lekin bular bir tomondan harakatlarni tezlatishi mumkin yoki to'xtatishi mumkin biza ba'zi bir narsalar qilganimizda mana energiya tejamkorlik harakatlar qilganimizda ba'zi bir vazirliklar tiqilib qolganmiz hech yurishga yürüzüke, oldinga yurishga imkoniyat bo'lmagan shu o'rtandagi odamlar to'xtatib qo'ygan bir yo'llarni topib to'xtatishgan chunki ularni fikrlarida shu bularni vazirlikni ishlashiga bu noto'g'ri deb ular anaqa qilganda bu bir tomondan byurokratiya deyishadi boshqa tomondan bu qanaqadir shu стабильность beradida shu e ular mutaxassis bo'lgani uchun unaqa qilib yurmaydi <laughs> ular mustaqilmi ulardan prezidentskiy beлый dom oq uydan telefon qilib enanni anaqa investitsiya to'xtab qolyapti kecha shayxga anaqa qilgundim tu давай ertaga qo'l qo'yib unaqa qilolmayimi hech <laughs> kim ну birinchidan <da>, oq uydan <laughs> uydaqiunaqa narsani har habira <laughs> qarshi ishlaydid har bir shtat aytadi san kimsan deb ne manga gap anaqa federal <laughs> davlat да shtatni ichida e, bor u erda ham masalan e korrupsiya ham bor telefon <téléphone>, telefon <téléphone> ham <téléphone> qilishadi <da>. bunaqa telefon <téléphone> qilishdi deyishadi <da, télé> bunaqa narsalar bo'ladi да lekin odamlarni e, o'zini shunaqa anaqasi borda bu nimaga bu manga anaqa keyin skandal bo'lsa u misol uchun утечка bo'lib qolsa <töksijen> um, jurnalistlar bor mustaqil jurnalistlar bor ketsa ertaga iste'foga chiqarib yuboradida ularni ja, mustaqil jurnalistlar doim qidirib yuradi boshqa boshqaad narsani gaplashyapmiz hozir ham iz endi <töksijen> <töksijen> ravszul <töksijen> aka <töksijen> mana <töksijen> shu <töksijen> anaqa o'rtalig'i o'rtogmi oltin mustaqil odamlar ha bormi o'sha ekspertlar mana atomli elektrostansiyaga anaqa yoki hop eylik bu juda katta bir siyosiy proyekt chunki atom elektr elektrostansiya bu iqtisodiy proyekt bo'lishi mumkin emas faqat siyosiy bo'lishi mumkin aytaylik o boshqa invest proyeklar kelyapti masdar keladi boshqasi keladi bularni faqat iqtisodiy manfaat emas ekologik manfaat tomonidan yeah. yeah, endi ec ekologik tomonlari manimcha bir vaqtlar ko'rilgan lekin hozir man uni bilmayman ya'ni bu loyihalar uh, biroz muddat oldin ko'rib chiqib tasdiqlab o'tilgan manimcha o'sha paytlari albatta ekologik tomonlarga ham qaralgan endi uh, atom elektr stansiyasi masalasida aytadigan bo'lsak shaxsan man o'zim qarshiman bu loyihaga bu mani shaxsiy fikrim vazirlika boshqani fikri emas ho'p nima uchun bizdan g'alati tomoni shundaki aynan mana shu loyihani bizni eko partiyamiz qo'llab quvvatlab chiqqan man butun dunyoda ko'rmaganman eko partiyalar hech <laughs> atom elektr <laughs> stansiyasini qurilishini qo'llab quvvatlashini ko'rmaganman lekin bizda bor shunaqa bizniki qo'llab quvvatlagan va ikkinchi tomonlama mani qo'llab quvvatlamasligimga buni ko'proq siyosiy jihatdan asoratlari asoratlari borligi sababli ham man buni qo'llab quvvatlamaganman va kimni puli hisobiga bo'lishi mumkinligi uni tomonlari ko'pda shuning uchun mm -hmm. man buni qo'llab quvvatlamayman afsuski ho'p endi ana o'rta qatlam haqida gapiryapsiz mm -hmm. ya'ni mana bular yaxshi misol keltirdi akamiz <coughs> bizdagi muammolardan yana biri afsus o'sha uh, bizda ham o'rta qatlam o'zi aslida bo'ladi juda kam lekin ular mutaxassis sifatida o'tiradimi boshqa bizda ham bor dinozavr davridan beri bir ma'lum bir joylarda ishlaydiganlar lekin juda katta mana shu o'zini sohasini egalari ham joyida doimiy uzoq muddat ishlamasligi sabab o'sha e, siyosiy rahbarni o'zgarishi bilan bog'liq hmm. odatda bizni vazirlik idoralarida va hokimliklarda ham shunaqaki rahbar o'zgargan vaqtida yangi rahbar butun komandasi bilan hmm. keladi va butun komanda o'sha shakllantiriladi va eng yomoni o'sha vaqtda o'zini ishini mutaxassis egalari ham almashib ketib qoladi ketib <laughs> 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 qoladi ketib qoladi buni ular bularni bunibomaam ulari o'sha ya'ni eski hushi es, yo'qoladida eng yomoni bizda shu narsa ya'ni bizda almashganda odatda butun mutaxassislar al mm. ham almashib ketib qoladi hamma loyihalar muzlaydida bizda shuning uchun şun, va hamma loyihalar kelgan joyda muzlaydi to'xtaydi va yangitdan hammasi noldan boshlanadi hmm. va man bunaqa misollar nima deymanki shu yangi rahbar almashgan vaqtda yo yangi hokim kelsa o'sha joyda yer qayta yaraldi deyn hiob yer endi qaytadan yaraldi va <laughs> ibtidoiy nimadan noldan boshlandi go'yoki ular kelmaguncha yer bo'lmagan <laughs> yer bo'lmagan bir haligi maymunlar ishlagandek afsuski shunaqa qaraladida va buni o'sha yangi kelgan jamoa yoki eskilardan ham yashab qoladiganlari bor paxta qo'yadiganlar yashab qoladi odatda shular bor lekin ular yaxshi mutaxassis bo'lmaydi afsuski hamilionga <laughs> <laughs> o'xshagan ular yaxshi mutaxassis emas lekin yashab qolishadi endi <in> <Şimdi> mana laza <skrisa> agar uh, qarshi bo'lmasangiz bitta zo'r misol keltirmoqchiman o'zi obunachilarimiz ham iltimos qilishadi kitoblar filmlar bo'yicha tavsiyalarni amerikada erin brokovich degan film ko'rganmisiz zo'r film oskar yutgan julia roberts o'ynaydi o'sha bir eko aktivist bo'ladida kaliforniyada bitta katta siz aytganingizdek zavodlarga qarshi chiqib e, anaqa qiladi advokatliki advokatlik qiladi advo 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 e, uh -huh. va juda yam qiziqarli kino haqiqatdan mazza qilib ko'rasiz o'sha yerda yutishadi ya'ni kontserogen haligi saraton kasalligini chiqarib kelayotgan zavod fabrikalarni to'xtatib juda katta pulga ularni anaqa qilishadi endi bu yerdan savolki bizada ham shunaqa narsa bo'larmikin o'sha haligi fuqarolik jamiyati yoki mustaqil yuristlarni ishga solib u yoki bu bo'layotgan zavod fabrikalarni to'xtatib misol uchun mana ko'mir bo'ladimi boshqa bo'ladimi sizlar zarar keltiryapsizlar deb shunaqa bir yo bu ham haligi marsda bo'lgan boshqa planetada bo'layotgan narsalarmi biz uchun ham bizni sharoitda bo'lmaydi hozir bizni sharoitda shunday odam chiqib shu ishni olib borayotgan vaqtida ham yo uni bir jinoyat ustida qo'lga tushirishadi yo nimadir bo'ladi shu bilan ish yarim yo'lda qoladi afsuski ya'ni bunaqa o'sha mana shu qonunbuzarlik yoki ekologik qo huquqbuzarlik qilayotgan odamlarni ta'sir vositalari judayham kuchli afsuski bizni huquq muhofaza qilish idoralarimiz buyurtma bilan ham ishlaydi любой narsani bajarib beradi ya'ni qonunlar bilan ishlamayotgan vaqtda <coughs> buyurtma zakazlar bilan ishlanadi va biz buni amaliyotda afsuski ko'ryapmiz haligi <coughs> aytganingizdek vakolatimiz yetmay qolyapti deyapsizku ya'ni qonunga qaytish bo'lmayaptida ya'ni qonunlarga qaytiladigan bo'lsa boyagidek julia robert oxirigacha olib boradi kurashiladi qonunlar emas shaxslarni xohishlari bilan ishlangan vaqtda afsuski juliya robertga o'xshagan oh, inson yarim yo'lda nima jinoyat bilan qo'lga tushib qoladi o'zidan o'zi kutilmagan holda lekin bu kinoda aytilgan voqealardan kelib chiqib ular shunaqa bir sistema shunaqa ishlaydiki qonunlar paydo bo'lib shu shaxsiy qilgan bir qahramonlik ertaga qonun va bir nimaga sistemniy narsaga kiritiladida mana misol man o'rganganman raqamlashtirish bilan shug'ullanganligim uchun chet elda rossiyada ham har bir ishlab chiqaruvchini o'zini shu ekologik vazirligiga anaqasi bor hisoboti bor eko hisobot и bularga har xil датчик счетчик qo'yib juda bir bizda statistika topshirishiniz shart soliq bojxona topshirasiz hokimiyatga topshirasiz ekologiya yigirma beshinchi emas bizda ham bor shunaqa bizda ham topshirishadi shu yirik yirk -yir zavodlar mm -hmm. topshirish mm -hmm. majburiyati bor va kompensatsiya hisoblaydi shu yetkazgan zarardan kelib chiqib ekologiya yetkazgan zarardan kelib chiqib mm -hmm. u kompensatsiya to'laydi va kompinsa... va mana shu kompensatsiya aslida shu ekologiyani tiklash uchun ishlatilishi kerak mm -hmm. bu mablag'lar lekin hozirgi kunda man e, bu mablag'lar asosan qayeqqa ketayotganligini aytadigan bo'lsam просто yig'lab yboramiz shuning hmm. uchun o'zi bu alohida mavzu bujet qayerga tushadi byudjet shaffofligi yo' yo bir qismi bir qismi to'g'ridan to'g'ri byudjetga ketadi va bir qismi o'sha eko fondga keladi shu tadbirlar uchun ishlatish kerak va bu yilgi bizni dahshat ahvolimiz o'sha eko fondga tushgan pulni ham juda katta qismi ekologik maqsadlar uchun ishlatilmayotganligi pia uchun ishlatiladimi endi işte bu yerda bizni moliya boshqa yo'nalishda masu o'tirganlar bor nima deydi u yoqqa bu yoqqa qaramasdan xohlagan yoqqa kesib kesib tashlab u yoqqa bu yoqqa yo'naltiradi endi hozir buni bu alohida mavzuda buni gapirsam akaa yuyum yum o'tirib yig'lashimiz kerak bitta masalani gaplashaylik mana timur aka siz ham bu mavzuda ko'p hozir tadqiqotlar ishlar qilayotgan ekansiz bu urbanistika ya'ni shaharda va shaharlarda jamoat transportini rivojlantirish misol uchun yaxshi bir aholini piyoda yurishiga undash haligi aytganingizdek yaxshi tarafdan insentiv ya'ni stimullar yaratish ularga qanaqadir uh, keskin shtraflar orqali emas yaxshi bog'lar misol uchun jamoat transportini qulayligi shunga o'xshagan bir haligi shahar городский uh, пространство deydiyu misol uchun mazza qilib piyodalarga imkoniyat yaratish nuqtai nazaridan mana kichkina statistika jamoamiz tayyorlabdi moshinalarni soni bo'yichada toshkentda har kuni yetti yuz bu manimcha как раз sizlarni vazirlik chiqargan yaqinda bir yaxshi bir ma'lumot chiqardinglar yetti yuz mingdan ortiq mashina chiqargan ko'chaga bu raqam mana umumiy soni bo'yicha qaraydigan bo'lsak yigirma birinchi yilda uch million mamlakat bo'yicha mashina bo'lgan bo'lsa hozirgi kunda to'rt yarim million ya'ni bir yarim baravar ellik foiz qo'shilgan moshina soni ya'ni bunaqa ketaverishda shaharlar xususan biz yashayotgan poytaxt nima bo'ladi urbanistikada ish qilinyaptimi haligi o'zi bunaqa ketaverishda biza na ko'mirdan na moshinani ko'pligidan nafas ololmaymizku oo bu yerda umuman fikrlash o'zgarishi kerak chunki fikrlash kimda birinchidan hokimiyatni vazifasi ishi qanaqaligi shu o'zgarishi kerak chunki masalan ko'p bizada transport bo'ladi metro bo'ladimi avtobus bo'ladimi ular ho'z rashotda yashaydi ularni vazifasi yetarli pul keltirib там byudjetdan kamroq pul olishga mana shunaqa narsaga urinishadi transportni asosiy vazifasi aholini a dan bgachon obborberish bu uydan ishga boradimi ishdan do'konga boradimi bolasini maktabga olib boradimi bog'chaga olib boradi maqsadi shu hali sssr пeрестройка paytida bir nechta shahar sibirda eksperiment qilgandi общий transportni tekin qilishgan biletlar ketgan konduktorlar ketgan transport tezroq yurishga imkoniyatda bo'lgan chunki bu narsalar anaqa ketganda nima uchun unaqa eksperiment qilingandi chunki transportni vazifasi shu odamlar boshqa ishlar bilan shug'ullanishga ko'proq vaqt bo'lsin kamroq vaqt ketsin stress kamroq bo'lsin stress ko'p bo'lsa odam kasal bo'ladi kasal bo'lsa yangi biznes ochmaydi yaxshi ishlamaydi undan ko'p foyda kelmaydi stress ko'p bo'lsa kasal bo'lsa bolasiga yaxshi qaraolmaydi tarbiyalayolmaydi u katta bo'lib e, jamoatda yaxshi ishlaolmaydi да bu hamma narsa bir biriga bog'langan bo'ladi o'sha fikrlash o'zgarsa plus unga man yaxshi bilmayman masalan qanaqa qilib e, shaharda o'sha e, soliq yig'iladi byudjet qanaqa qilib shahar byudjeti qayerdan pul kelishini man afsuski yaxshi bilmaymanda но no, e, shu iqtisodiy harakatlar bo'layotgandan shaharga pul kelsa unda transport ham roli o'zgaradi unda общественный transport ham foydasi ko'rinadi bu bilet pul yig'gandan emas ya'ni umumiy iqtisodiy umumiy iqtisodiy shahar iqtisodiyoti yalpi regional mahsulot deyishadi yalpi hududiy mahsulot hududiy и parklarni ham vazifasi shunaqa uni bir tomondan havoni sifati boshqa tomondan odamlarni stressini kamaytirish pasaytirish e, keyin e, e, bu tomondan o'ylaganda shahar parki investitsiya qilish kerak chunki buni anaqa pulni qaytarib oladi odamlar kasal kamroq kasal bo'lsa ko'proq ishlasa ko'proq iqtisodiyot rivojlanadi shaharga foyda keladi jamoat transport to'g'risida misol keltirsam mana amerikada ko'p shaharlar o'tgan asrni elliginchi oltmishinchi yildan boshlab avtomobil uchun o'zgartirilgan yo'llar kengaytirilgan shaharlar kattalashib ketib ko'p katta katta yo'llar qilib boradigan joyingizga siz mashinada borishingiz kerak mana bir payt kichkina shaharda yashardimda u yerda yayyov yurishga imkoniyatlar bo'lardi keyin yani boshqa shaharga ko'chganimda non olishga ham mashinada o'tirib borishim kerak edi o'sha yerda uch yilda semirdim <laughs> a qancha uringan bo'lsa ham oddiy non olishga mashinada borish kerak edi o'shanda ko'rishdi shu avtomobillar uchun qurilayotganda aholi semirdi endi yani u yerda ko'p har xil anaqalar bor oziq ovqat na, sifati ham unaqasi ham bor ну no, harakat kam kamayib ketganini ko'rishdi butun уже ikkinchi avlod да o'ttiz foiz ko'proq odam shu ожирение borda ожирения semirish deganda nosog'lom semirishda de, да bularni ko'rib buni zararini ko'rib hozir o'zgarishlar harakat qilinyapti sentrlarni rivojlantirib sho ko'proq odamlar yo yursin и e, katta misol bizaga chunki toshkentda tramvay ketkazilgandiku dalas degan shahar masalan da uni avtomobil shahari deyishardi dalas texasda joylashgan shaharda juda katta tarqab ketgan shaharda tramvay qo'yishdi qancha pul sarflab boshqatdan tiklashdi u yuz yilgari tramvay bo'lgan elliginchi oltmishinchi yillarda ko'p tramvay yo'lini buzib tashlashgan ular o'tgan asrdada qancha pul sarflab tiklashdi boshqatdan asfalt anaqa tramvayni o'sha sentrda rivojlanish boshlandi hmm. hayot boshlandi hayot boshlandi o'sha hmm. asosda ular ko'rishdi что binolar qurilyapti iqtisodiyot rivojlanyapti soliqlar kelyapti и o'sha kirgan puli qaytib kelyapti to'g'ri bir ikki oyda emas bir necha yilda ну no, bu rivojlanish turadi o'sha yerda barqaror ya'ni yo'qolib qolmaydi yo'qolib qolmaydi o'shaning uchun ham shunaqa fikrlash o'zgarishi kerak manimcha o'shanda jamoat transporti ham boshqacha tiklanadi bu yerda savol yana qo'shimcha mingta avtobus qo'yishda emas tizimni boshqacha qilish fikrlash boshqacha qilish rasul aka qo'shimhasistemayarti qo'shimchaan germaniyada oldingi yili energetik inqiroz bo'lganiga ular butun sakkiz yarim yevro qilib qo'yishdi oyiga butun germaniya anaqa ichida bir federal ichida elektrichka bo'ladimi poyezdlar bo'ladimi hammaga sakkiz yarim yevro qilib qo'yganiga hamma kondyuterlar kerak emas chunki odamlar sakkiz yarim yevro bemalol to'laydi kunigami bu oyiga oyiga oyigam yarim yevro prоездной bo'lgan nimaga shunaqa qilishgan odamlar benzin narxi oshib ketib urush putinni nimasidan ko'chaga chiqib norozilik qilmaslik uchun man sanlarga pablik transport sakkiz yarim yevro qilinglar deb и bular kafe restoranlarga iltimos bilan chiqishdi konditsionerlarni mann edim o'shanda qarasam issiq nima konditsioner yoqmaysan desa yo'q biza terjamkorlik nimasiga siyosatiga o'tganmiz yoki shtraflar qo'yishgan shu nega besh yillik haligi ozgina vaqtda ham shu narsalarni qiladi yeah. vaqtinchalik e, chorsiatida e, o'n yil oldinmi yetti yil oldin singapurda bir yashaganmda bir oy olti yetti yil bo'ldimi u yerda shunaqa katta plakatlar bor edi shaharda bizar moshina yuruvchilarni hayotini qaxshatayotganimiz uchun kechirim so'raymiz lekin public transportda sizlarga juda yam komfort qilib berishga harakat qilamiz deb katta plakatlar bor edi chunki u yerda ham singapurda ham moshinalarni sonini ko'paytirib soliqlarni uch yuz foiz anaqa tariyo uch yuz foiz nimaga qo'yishgan edi bojxona kirishga yo'llarni ham pulli специально qilib qo'ygan bular dinamik pulli bo'ladi hozir bu yerda propka bo'lyapti kirish ikki yevro bu tomoni aylanib o'tdi bu bepul markaziga qo'shimcha pul to'laysiz i moshinaga nomer olishga ellik ming yuz ming dollar lekin public transport juda yam qulay maza qilib oldin qulaylik bo'lishi kerakda keyin aqa bo'lishi to'g'ri ho'p shu fikrga qo'shilaman dunyoqarash o'zgarishi kerak deb aytyaptilarku ho'p haqiqatdan dunyoqarash o'zgarish bo'lishi kerak lekin kimda degan savol bo'ldi yana dastlabki qadamni kim qo'yish kerak albatta biz oddiy odamlar birinchi boshlasin deyolmaymiz agar toshkent shahar miqyosida aytadigan bo'lsak ikkita ish qilish kerak mani fikrim hop birinchisi to toshkent shahari bosh rejasi qabul qilingancha qurilishga maratoriy e'lon qilish qurilishni to'xtatish marhamat hukumat mas'ullar agar qurilishni davom ettirishni xohlasa birinchi bosh rejani ishlab chiqib tasdiqlab olisin hmm. tartibli ketsin hammasi bu birinchi ikkinchisi mani tavsiyam bo'lardi agar haqiqatdan toshkent shaharda tirbandlikni oldini olish jamoat transportini yaxshilashga haqiqatdan xohish bo'lsa man qurilish vaziri bilan toshkent shahar hokimi bir oy erinmasdan ishga jamoat transportida qatnasishni maslahat bergan bo'lardim shu ikkita shaxs bir oy qatnaydigan bo'lsa yaxshigina ijobiy yechimni topishadi ichidan o'tadidau ichidan o'tadi muammo shundaki haqiqatdan tan olish kerak oyoq yerdan uzilib qolgan bu bor gap ya'ni oddiy yo'lovchi his qilayotgan muammoni his qilmaslik ayrim vaqtlarda o'sha kattakon amaldorlarimiz ham shu nimalar metrolarda boshqada yurganini ko'ramiz lekin uni atrofi to'la охрanasi o'zini xodimlari boshqalar hammasi chiroyli qilib qo'yilgan yo'q man haqiqatdan tavsiya sifatida bermoq agar toshkent shahari haqiqatdan ijobiy o'zgarish qilishmoqchi bo'lsa shu ikkita odam horun o'xshab ha qorn nar rashidmi boshqami ikkita odam bir oy erinmasdan yurishsin toshkent shahrida jamoat transportdi aylanib chiqishsin ishga borsin metroda yursin avtobusda yursin va hokazo yursin man javob beraman haqiqatdan keyingi oyga o'tishda katta o'zgarishlar boshlanadi va uni ko'rgandan keyin odamlar ham o'zgarishni boshlaydi buni ba'zi bir <laughs> shaharshunoslar bilan ham gaplashgan edik transport tizimi bo'lishi kerakmi deb gap ko'tariladida bu yerda yangi fikrlash bu umuman aholini mobilnis tizimi bo'lishi kerak aholi bo'ladimi yoki narsa bo'ladimi ular qanaqa qilib yuradi ya'ni moshina adan b gacha emas odam adan b gacha qanaqa qilib yetib borishi kerak u bir nechta yo'li bo'lishi kerak avtobus bo'ladimi metro bo'ladimi yayov bo'ladimi velosiped bo'ladimi har xil yo'lbilan o'shanda tanlov bo'lsa variantlar bo'lsa unda odamlarni bir qismi o'zi anaqa tanlaydi qulay bo'lsa avtobusda boradi ko'p odam endi man bilmadim bu yerda unaqa o'rganganmi o'rganmaganmi shunaqa qilinganmi amerikada ham shunaqa исследования qilishadi что odamlar yoqtirmaydi haydashni stress d katta stress xarajat xarajat да ishga yetib borishga no, mashinani qayerga qo'yaman degan muammo ya'ni alternativa bo'lsa qulay ko'p odamlar o'shani baribir tanlaydi mana bu yerda temur aka man mana lazzi aka aytgandek man ham singapurda yashaganman и bor har borganimizda ilovalar bor ilova bilasizku ilovaga kirasizda o'zi sizga hisoblab beradi tramvaydan o'tirasan misol uchun avtobusga yoki avtobusdan metroga o'tirasan sizga hisoblab beradida pulini ham eng optimal marshrutlarni hisoblab beradi vaqtini ham vaqtini hisoblab beradi mana londonda shahar markazida yursak ko'rasizlar kostyum shimlarda chiroyli kiyimlarda ya'ni u yerda bechoralar yurmaydi jamoat transportida eng boy haligi aytganingizdek rasul aka aytgandek o'rta sinf jamoatchilik transportida yuradi chunki vaqt tejaladi vaqt bu pul pul ya'ni har nuqtai nazardan endi shuning uchun biz ham shu narsaga kelarmikinmiz qachon bu narsa bo'ladi degan yani, va nima turtki beradi shu narsalarni o'zgarishiga chunki ekologiya haligi ilk qo'yilgan mavzuyimiz shunga borib taqalyaptida mana man munxenda uh, avtomobil uh, o'rtacha uh, tezligi o'ttiz kilometrga tushib qolibdi nimaga har bir peshexod piyoda chorraqa svetofor mm -hmm. hammasi kelib knopkani bosadi moshina endi gazga bosila diganda de, shah deb to'xtaydi mm -hmm. men googledan olib pa mana falonchi muzeyga yoki universitetga bunday qarasam taksida moshinada shuncha jamoat transporti velosipedni ko'rsatib qo'yadi jamoat bilan taksi bir xil chiqyapti lekin tramvay aniq o'ttiz kundan keyin keladi a u taksi hali kelishi kerak keyin moshinani arendaga eng daxshati yomon tomon u moshinani parkovkani topish проблема shunaqa toshkentda lekin mazzada xohlagan joyingizda qo'yib ketasiz moshinani lazaga melburnga avstraliyaga borganimizda esingizdami parkovkani yarim soat aylanib qidirganmiz keyin soatiga o'n dollardan soatiga o'n dollardan qo'yib ketdik ya'ni qarangki bu haligi savol lazzaga u demak u shaharlarda haydovchi o'tganda piyodaga ur tezroq o't deb so'kmaydi urishmaydiyo' <laughs> <laughs> bizada shunaqayu piyoda bechora yuguradi ani moshina tezroq o'tib ketsin deb jamoat rosa ham borda mana biza aytdikku yevropada gollandiyada kimdir axlat tashlasa kimdir ko'rib qolsa uni rasmga olib uni jarimaga qiltiradida ya'ni faqatgina buni kamera qo'yib ek emas atrofdagi odamlar ham chunki bu meni shaharim meni arig'im meni daraxtim meni mahallam degani meniki degan bir

yo'q qilsa bo'lsa kerak endi uni odamlardan so'rash kerak shuni qilsak shuni tekinga pulga emas yani bizda shuni ham biznesga aylantirib yuborish mumkinda teskari bo'lib ketadi endi <laughs> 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 <yed>, bilasizmi <laughs> bizada <de, gülüyor> manimcha bir narsani arzon qilish tekin qilish populistik choradea tuyuladi manga manimcha siz uni pulini yaxshi masalan bozor iqtisodiyoti asosida pul olsangiz ham muvaffaqiyatli yaxshi boshqarsangiz manimcha ishlaydi bizada chunki mana sovet davridan keyin buxankanon deyarli tekin edi de, lekin hech kim topolmasdi to'g'rimi elektr energiya juda arzon edi hech kim qadriga yetmadi suv tekin haligi iborani o'zi suv deyarli tekin edi mana hozir ko'p joylarda suvni o'zi yo'q a tanqischilik manimcha bilasizmi biza jamoatchilik transportini ham tekin qilib qo'ysangiz haligi to'g'ri ilg'or mamlakatlarda mana hatto shotlandiyada ham bepul ko'p mana yoshlarga qariyalarga bepul qilib qo'ygan lekin manimcha bizani iqtisodiyotda bu narsa teskari effektga olib keladimi deb o'ylayapmanda yotekin deganda ma'noni tasvirga olishni aytadi man o'yladim hali temur akani fikrini yo lekin haqiqatdan xizmat ko'rsatishda tekin bo'lishi kerak emas har bitta harakatda o'sha xizmat ko'rsatib m bir manzil ikkinchi man u puli bo'lishi kerak baribir uni rasxod sarf xarajati bor va bizni sharoitda agar tekin yo'lga o'tamiz desak bu juda katta korrupsiyaga olib kelishi mumkin va o'sha resurslardan nima mm, deydi talon taroj uh, obyekt sifatida foydalanish avj olib ketadi man shaxsan bunga qarshiman yo pulli bo'lishi kerak marhamat faqat mm -hmm. o'sha belgilanayotgan pul aholini topayotgan daromadiga mos bo'lishi shart hozirgi manimcha toshkent shahridagi uh, o'sha jamoat transportini narxi juda unaqa yuqori emas manimcha o'rtacha a pasam emas qani kim biladi <coughs> aytinglar necha pul <coughs> <coughs> bir ming to'rt yuz bir ming to'rt yuz so'm mm -hmm. uh, metro ho. Aya, avtobus 1200 edi, bir ming ikki yuz yeah, bir ming to'rt yuz bo'ladi bir ming yetti yuz bir, oh, bir ming yetti yuz bo'ladi anchadan beri yurmagan yu kartada kartada yuramiza otto degan yani kartasi bor hmm. yoki plastik kartangizni berasiz yeah. shunda yechib yeah. oladi bir ming yet bo'ldi bir ming yetti yuz birinchi anaqaga o'tirganingizda avtobusdan metroga o'tirsangiz metroda skidka beradi bir ming yas bir yuz bo'ladi bitta avtobusdan boshqa avtobusga o'tsangiz birinchiga bir ming yetti yuz to'laysiz keyingi yetti yuz to'laysiz ikkinchi avtobusga tadbirkorlarni ham oyog'i yerdan uzilgan ko'ryapsizlarmi narnaa ham bilmaymiz gap endi qulay bo'lsa qulay bo'lsa qulay bo'lsa yuramizda ha qulay bo'lsa yuramiz masalasi bo'yicha ayni paytda to'g'risini aytdak juda yam qulay masalan metro vaqtni tejash nuqtai nazaridan masalan man yangi hayot tumanidan to mana shu hamza metro noza metrogacha bo'lgan joyga kelgunimcha o'rtacha bir kunda ba'zan bir bir soatdan bir soat yigirma daqiqacha vaqt ketib qolyapti elab ha moshinada bo'lsa singapurda yetti sakkiz dollar kuniga ishlatardik metroga hozir agar metroda keladigan bo'lsam yigirma besh o'ttiz daqiqa qarang ikki uch u pulini so'ramasa ham bo'ladi qancha arzon ya'ni o'sha qulaylik bor to'g'risi uni lekinlko' to'g'ri masalan poyezdlar tez tez yurib odamlar kamroq bo'lib unda qulay bo'ladi odamlar ham aytdmayli boramiz u yerda havoni namligi sifati mana shunaqa muammolar ham bor metroda qulay bo'lsa odamlar anaqa qiladi mana man go paytda chilonzor metro orqali boramanda u yerda ostanovkada katta bekat bor kechqurun bir necha marta ko'rganman uchta sakkizinchi avtobus turadi bekatda qator qator qilib kelib olgan boshqani siz bir soat bir yarim soat kutishingiz mumkin d bular anaqa shu ho'zрасчoтni bir muammosi mana shunaqada bular optimizatsiya nima deydi aholini yetkazib berishdi emas pulni chiqazishda boaini 'y да savol tug'ildi mana biz aytdik faqat jarimadan tashqari qo'rqitishdan tashqari imkoniyatlar yaratib ekologiyani atrofida qilsak deganda ekologga hech kim o'qigisi studentlarni borgisi yo'q a pul topishilyaptimi o'zbekistonda bu taxminan kasb sifatida katta bir korxonalarda ekologiya va yoki ekologiyani atrofida tadbirkorlar biznes qilsa bo'ladimi tabiatni ham himoyalab ham halol o'ziga pul topish yo'lida yechim yechimlar ayni paytda masalan mana shu toshkent sharoitida ham ko'p ko'ryapman daraxt kesisha daraxt ko'chirishga ixtisoslashgan shunaqa firmalar ko'payib boryapti bir nechtasini taniyman lekin o'zimniki yo'q shuni yana aytib qo'ymoqchiman yaqinda shunaqa bo'lib qoldi o'ziniki ham bor deb ko'p xohlashyapti keyin mana o'sha zarr daraxtlardagi zarar kunandalarga qarshi kurashga ixtisoslashgan shunaqa tadbirkorlarimiz kundan kun ko'payib boryapti daraxtlarni yoki o'sha yashil landshaft zonalarni yaratish bilan shug'ullanadigan shunaqa tadbirkorlarimiz bor juda yaxshi yoki ko'chat yetishtirish bilan shug'ullanayotgan aslida bu juda judayham nima samarali e, biznes aslida lekin to'g'ri ma'lum bir tayyorgarlikni talab qiladi sekin sekin rivojlanib boryapti mani nazarimda biz ham bir yaxshi natijaga erishamiz va o'zbekistonni endi man shu ekspertlar shu sohani odamlari bilan ko'p gaplashsam aytishadiki bizni o'zbekiston sharoiti butun markaziy osiyoga o'sha ko'chatlar yetishtirib berish mm -hmm. ko'kalamzor o'sha nimalarni tovarlarni yetkazib berishda xab bo'lishi mumkin shunaqa sanoat xabiga o'xshab mm -hmm. shunaqa imkoniyatimiz bor faqat bizni eshitadigan bizni qo'llab quvvatlaydigan bir nima bo'lmayapti bizaga alohida e'tibor shu mm -hmm. masala deb ko'p aytishadi ну bizda ko'payib boryapti ochig'ini aytish kerak chunki tadbirkorlik bu muammolarni yechimini pul ishlaydigan odamda bu ekologik juda katta muammo bo'lsa changni ustida pul qilsa bo'ladiku to'g'ri havoni tozalash baki hozir qilsa bo'ladi bugun biza aytdik ertalab kafeda do'stlarimiz anaqa topolmayapti nima daysonga o'xshagan havoni tozalaydiganlar bozorda qolmabdi hozir ayni paytda mana o'zbekistonda to'g'ri men o'zim ham zavod fabrikalardi endi bu kichik bir o'zimizani xonadonni tozalaydiganlar katta ofislarni tozalaydigan yoki qanaqadir shu mutaxassislar bo'lsinki odamlarni e, nafas olishini e, bir e, muhitini yaratish yoki katta korxonalar sizlar ertaga ekologik vazirlik man o'ylaymanki mana siz aytdingi chora tadbirlarni ichida e, jarimalarni juda katta qilib bunga hali уголовный e, kodeksga kiritish kerak har xil e, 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 moddalarda anaqa e, bir katta zarar keltirsa qamatib olish ham kerakda bu og'ir og'ir turdagi jinoyatlar turkumiga kiritildi ekologik kiritildi bu degani bu muammo endi bu paytda bir tomon muammo ikkinchi tomon man bir hayron qoladigan o'zbekiston tadbirkorlariga ko'plari foiz desa bu gunoh deydi harom deydi ikki foiz besh foiz ham harom deydida lekin filtr qo'ymasdan bosuvga chiqidilar as lekin anaqa halol halolda bunga nimaga chunki bunga machitda yetishgani yo'q man anaqa aqida tomondan ideologiya tomondan balkim shu davlatdailar borib bizda hammasi anaqa telefon orqali jumalarda aytiladiku bugungi tema jumada anaqa haillasib qo'yishadi voy o'n minut qolibdi mana bu temani ham gapirishimiz kerak edi deydi shu temani ham shal qo'shsa chiqib ketayotgan mahsulotlaring halol haromga ham qaraganda agarda atrof muhitni buzsa odamlarni zaharlantirsa boshqa narsa bo'lsa bu ham man mulla emasman lekin manimcha bu narsani chiqarsa jumaga odamlar shuni сразу eshitadida besh vaqt namoz o'qiyapti hadis qur'onga qarab bunga olimlarimiz chiqib akalar chiqindini buyoqqa tashlasang bu mahsuloting harom bo'ladi agarda filtrga qo'ymasang oxiratingni o'yla hozir besh foiz raqobatdan qo'rqib besh foiz bir nima ortiqcha xarajat emas даже прибыль yai daromad daromaddan kechsang oxiratingga bitta uy quzasan degan bunaqa narsalar bizada masterku bular qilsa bo'ladiku bu buni ekologiya shu imomlar bilan ishlamayaptimi yo to'g'risini aytish kerak imomlar bilan ishlaydigan manimcha yuqorida alohida tashkilot bor bu yo din ishlari bo'yicha qo'mita agar bo'lmasa musulmonlar idorasi mm -hmm. endi to'g'risini aytsam biz u idoralarni eshigini hali taqillatib ko'rmadik kalitini bilmaymiz ularni kaliti kimdaligini <laughs> to'g'risid shu kalitni topsak man hozir to'g'ri juda yam yaxshi fikr aytdingiz yaqinda <laughs> man yaqin oh, yaqin o'zim ham o'ylab yurgundm shu kalitini topish orqali ishlashimiz kerak degan yani fikr bo'lgandi bu juda послушныйda anaqa hozir h hozir yana to'g'ri aytdingiz shuni yana bir kalitini izlaymiz biz rasullaaga anaqa shu kalitni qidirayotganingizda yana bitta klt chiqib qolar televideniyaga ham aytsanglar <laughs> bo'lmaydi televideniyada misol o'sha tarbiyaviy qanaqadir odatlarni o'zgartiradigan bir materialda chiqarish yo'q hahma aka bu yerda именно anaqi qo'yish kerak fatfovil narsa qo'yish kerak qo'rqadi omasa bilishmaydi koka kolani misol ulun tez chiqazib qo'yishdi izrail qilib milliy kola chiqazishdi bu bu ham bu atrofida biznesda a televideniya masalasida davlat resursi hisobiga yashaydigan kanallarni aytadigan bo'lsak yondoshuv juda yam eskicha va odamlarni bezdiradigan bo'lib qolganda qabul qilmaydi ular mana o'tgandan anav o'riguli mo'tabar qizimiz borku orgul o'sha ham aytib beryaptida masalan deydi orolni <gül Buffalo> fojiasi haqida gapirganda deydi dengizni oldida tursang ham bir tomchi suvni qadriga yet deb bir xilda aytishadi deydi odamlar eshitib turib bu salbiy qabul qiladida пафосны qabul qiladi ya'ni qoliplar usullar juda yam eskicha eskicha endi yani bu manimcha o'sha televideniyada balki shunday bo'lsa ham efir vaqtini band qilsak bo, bo, bo. <laughs> e, bo'ldi degan sifatga qaramasdan songa qarab ishlash usuli men bitta jinnicha savollarim bor mayli berib oling chunki efirimiz tugab qolyapti to'ng'izlar bilan tarakanlar qayoqqa gumdon bo'ldi manga shuni anaqa yoki man 'qolib yoshligida odam sinchiklab qaraydiku atrofda nima bor yuzaga da tarakanlarni aytyapti shekilli yo'q suvaraklarni aytyapsizmi uydagi suvarak taraqanda kichkina kichi suvarakd nima deydi uyingizda demak anavi yeb bicishgandan keyin non ushoqlar u yer berda sochilib qolmayaptida bir bir haftaga tashlang hamma yig'ishtirmang uyingizni bor a hali bor hali endi yo'q aka ular nima bo'lsa ham tirik qoladi mana temur aka to'g'ri aytdilar yoki raslarga aytdilarmi qushlar misol uchun a flora fauna ya'ni qushlar ko'payib kamayib qoldimi ilgari eshitib turardik keyin anavi kichkina belkalar bo'lib yugurardi ozgina shulabor bor yugurib turgan joyi ular ham eлитный joylarda yurishadi ho'p o'rtoqlar boshqa savolingiz yo'qmi yaxshi chiroyli zo'r savollar yo'q bo'ldi man bitta izohim bor edi man daving bilan shug'ullanamand har uchta oy qaada borib sho'ng'iyman daving bilan shung'ullanganda bir yigirma o'ttiz metrga ketasiz odam yo'q anaqada вот shunaqa chiroylik hamma yo'q bir birini ekologik nima qiladida mana bir joyda bir narsa o'ssa значит buni kimdir yeydi bu yeydigan molni yoki qo'yni boshqa yirtqich hayvon yeydi hamma narsa mana deb bir biriga bog'langan shunaqa bog'langan круговород masalan suvni tagida mana karal baliq hammasi shunaqa mazza qilasizda и bitta sellofanni ko'rib qolsangiz ichim anaqa bo'lib ketadida shu selofan bu yerda butun настроенияni ortiqchada odam qilgan narsa shunaqa garmонияni tashqari kerak emasda shu delfin bo'lsam zo'r bo'lardi deymanda endi keyin bitta narsa esimga tushdi ikki yarim ikki yarim milliard yil avval yer atrofi metan havo edi metan bor edi и kislorod yo'q edi kislorod bilan uglekisli gazda energiyani ko'proq oladigan yangi bir hayot paydo bo'ldi mana shu hozirgi e, hayot man o'ylaymanki shu odamlar e, plastikni ko'paytirib qilib hozir anaqa boshqalar buni yeb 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 oxiri shu ничеготрашн okeanga tushsam deyman voy deyman uchun deymanqadam bolad bir anaqa aytgan ko'p indeeslarni qabilalarda ular e, qanaqa qaror qilsangiz e, yetti avlodga oldinga qarab o'ylashingiz keraksiz siz <laughs> и e, e, bitta e, e, shunaqa qabilani boshlig'i e, leonardo de kaprioni bitta документальный film bo'lardi ent hour degan o'n <laughs> birinchi soat дa o'n birinchi soat o'sha yerda intervyu intervyuni bir qismi bor edida o'sha yerda u aytyotidi Uh, tabiat o'zini tiklaydi deydi de. quyoshlar ham bo'ladi daraxtlar ham balki boshqa hayvonlar bo'ladi там necha ming yildan keyin bo'lishi mumkin eng asosiy savol deydi de, biza u yerda bo'lamizmi o'shani ko'rishga yo bo'lmaymizmi chunki man ham shu studentlarga ham gapirganda aytaman havo nima deydi de, hayot bir yo'lini topadi siz ham aytdingiz mana taraqonlar qoladi да tarakan qolsa undan boshqa narsa rivojlanib nimadir bo'ladi toza havo bizaga kerak toza suv bizaga kerak hayot qanaqadir boshqa yo'llarni topadi biza toplmamiz bizada hozir birdaniga man evolyutsiya qilib kislorod anaqa uglekislo gaza nafas olishga o'rganomaman bunaqa radikal o'zgarishga tayyor emasman man o'rganolmayman д o'shanin uchun bu narsa bu bizani hayotimizga hozir kerak keyingi avlodni hayotiga kerak bizdan keyin nima qoladi u ham besh yuz yilkeyin emas shu o'ttiz yildan keyin nima qoladi keyingi avlod sog'lom yashay oladimi bu ahvolda katta savol hozir katta savol uni anaqa bir javob berolmaymiz manga <imit> shuni aytishadida mana bolalar chet elga ketyapti ularni nevaralari xristian bo'lib ketadi yoki ateist bo'lib ketadi amerikada javobgarlik anaqa ota onalar his qiladimi man aytaman sizlar bu yerda buzg'unchilik qilib ekologiyani o'ldirib nevaralarga nima qoldiryapsizlar bu yerda xuddi bir buyerda yaxshi o'ylayotgandek akalar vaqtimiz kam qoldi bitta manda shu savolinglarga davom sifatida bir aniq tavsiyalarni bersak obunachilarimizga mana hozir anv yana bitta filmni aytaman max deganni ko'rganmisizlar haligi сумасшедший макmi nima deb tarjima qilinadi xullas mm. post ya'ni xuddi bir hayot o'zgarib ketgan hamma yoq cho'l va o'sha qolgan tirik qolgan odamlar adaptatsiya bo'ladida kislorod sotishadi bir biriga suvni ketidan yugurishadi mana shunaqa reallik paydo bo'ladida mana hozir hamma gapiryapti havo tozalaydigan uskunalarni sotib olish kerak bo'lib qoldi mana bugun ham gaplashdik dayson olaymi xiaomi olaymi degan gaplar ketyapti dayson yo'q qolmabdi уже mana qolmagan ya'ni bu yangicha reallikmi shu narsaga tayyor turishimiz kerakmi что toza havo bu juda qanaqadir kam kamyop narsaga aylanyaptimi <laughs> bu narsa o'ttiz <laughs> yil <laughs> oldin suv sotiladi kelajakda desa ustidan kulishardi <laughs> hamma narsadan <laughs> qimmat toza suv bo'lib qolyapti ya'ni bu haqiqatdan yangi reallikka tayyorgarlik ko'rishimiz kerakmi nima deb o'ylaysizlar va shundan kelib chiqib nima tavsiyalar berasizlar mana hop bizani obunachilarimiz o'zini yashayotgan hayotida biznesida kundalik hayotida nima boshqacha qilsinki sal ekologiyamiz yaxshilansin nima qanaqadir har bitta spiker bitta bitta tavsiya bersin obunachilarimiz hayot kundalik hayotida nima kichkina o'zgarish qilsinki sal o'shalarni aytaylik ellik mingta yuz mingta odam ko'rsa shu o'zgarishga biz ham sababchi bo'lib qolaylik balkim axlat tashlamasin moshinadan balkim yon atrofini tozalab yursin nima qilsin nima ana угleродный sled deydimi nima ana shunaqa termin bor endi qo'llar ya'ni uglerod izi degan aytishadi ho'p har birimiz kundalik turmushimiz davomida o'zimizdan o'sha tabiatga zarar yetkazuvchi mana shunaqa uglerod chiqindilar chiqarish bilan shug'ullanamizda endi qaysidir darajada masalan bu ertab turishdan boshlanadi uyda yuvinishdan boshlanadi ko'chaga chiqasiz transportga o'tirasiz u borguncha siz yetkazguncha qanchadir yana tutun chiqaradi ishxonaga borasiz kofe ichasiz ba'zan masalan одноразовый uni tashlab yuborasiz u yana bitta hmm. yoki magazinga kirasiz salafanga narsa olasiz keyin u yana bitta nimani chiqaradi ya'ni mani tavsiyam agar buni imkoni bo'lsaki har bir odam qaniydiki ertalab turganidan kundalik o'ziga o'sha o'zidan qoldiradigan uglerod o'sha izlarni minimallashtirish haqida masalan kundalikka o'xshagan narsa yurgizsada masalan man bugun bugungi kunimda kechagi kundan ko'ra shuni kamroq qilaman degan maqsadda qaniydi agar shu qadamga o'ta olsa. bir kuni manga bir kishi ayt anaqa qildida mani tadbirga hmm. chaqirdi shu ekologik tadbirida man bo'stonliqqa chaqirdiki rasul aka keling dedi o'sha bugun dedi toza havo kuni dedi shu dunyo bo'yicha dedi shunga dedi atrofni tozalayapmiz chiqindilardan tozalasak shu dedi qo'shgan hissamiz bo'ladi dedi keyin man aytdim og'ayin dedi man dedim bu yoqqa moshinada borishim kerak hozir m moshinada borgunimcha dedim toza havoga yetkazadigan zararim dedim man borib qo'shgan hissamdan ko'ra ko'proq bo'ladi yaxshisi man bormay qolay o'sha yerga dedim dam olish shu manishu mani hissam bo'ladi u bizni tizimda ishlaydigan u kishi g'alati qabul qildida buni kelsangiz xursand bo'lardi ko'ryapsanmi dedim asosiy maqsadimiz dedim toza havo deb deb aytganimiz bilan lekin u ikkinchi darajaga o'tib qolyapti ya'ni tadbirni ko'rsatish bo'lib qolyapti ya'ni sani maqsading toza havo dunyo bo'yicha qilinayotgan kun haqiqatdan havoni toza bo'lishiga hissa şey, qo'shaylik masalan eng katta hissam shunga avtomobilda yurmaslikda misol uchun hmm. ikkinchisi daraxt ekish man tavsiya qilgan bo'lardim agar qaniy har bir odam o'zi bolalari uchun kuchi yetgani har bittasi o'zini daraxti bo'lsada daraxt ekib va uni sug'orsin albatta quritib qo'ymasin sug'orib har bir odam o'zidan qoldirsa shuni bilasizmi o'ttiz yetti million odam ekanmiz o'zbekistonda bir yilda o'ttiz yetti million daraxt bo'lishi mumkin bu juda <-Cada> katta nima katta o'zgarishga olib keladi masalan keyin o'sha biz buni balki daraxt ekishni an'analarga an'ana darajasiga aylantirishimiz kerakdir masalan uyda yig'ilsak albatta xudoyi qilamiz yo boshqa qilamiz bir qo'yni so'yib yuboramizku masalan shunga o'xshaga farzand tug'ilganda unga atab daraxt ekish tug'ilgan kun bo'lganda man misol uchun o'ttiz besh yoshga kirdim mana o'sha o'ttiz besh yoshligimdagi ekkan daraxtim mana qirq yoshda boshqa balki bu daraxt ekish tabiat bilan munosabat qilishni biz an'ana darajasiga olib chiqishimiz kerakdir va bu qiyin emas mani nazarimda buni shunchaki xohish va ozgina e'tibor bo'lishi kerak xolos bilan uni qarash unga albatta qarash masalasi ham bo'lishi kerak va ishonchim komil agar odamlar bizda o'zini taqdiri bilan buni bog'laydigan bo'lsa albatta uni qiladi bizda shunaqa nima borda ya'ni bolamga atab ekkanman yana bizda shunaqa an'analarga juda qattiq qaraydiku mani orzu havasim deb qo'yadiku to'y qilishim kerak degandek shu qadriyat darajasiga uni qadriyat darajasiga xohish bo'lishi kerak manimcha olib chiqsak bo'ladi masalan man shaxsan o'zim juda ham xohlayman hozir reja qilib yuribman qayerga daraxtlar ekan va ishonchim komilki u daraxtlar man bormi yo'qmi u naf keltirib turadi odamlarga va buni his qilish bu juda katta bir zavq beradi odamga endi bir so'z uchun aytaman mana universitetda syomka qilyapmiz mana kim ko'rayotgan bo'lsa tim universitetida syomka o'tgan yili talabalar bilan ikki yuzta daraxt ekdik shu atrofimizda ya'ni bu ham aytganingiz nima bo'ldiki o'sha daraxtlarga o'zimiz qarayapmizda baribir chunki yon atrofimizda ekdik o'zimiz sarmoya qildik и manimcha shu yerda ramziy bir belgi borki talabalar o'qish jarayonida qarab tursin shu daraxtlarga deb man yana bitta fikr aytib ketmoqchi edim shu yerda agar ko'rib qoladiganlar bo'lsa balki qo'llab quvvatlar man yaqinda banklar o'rtasida shunaqa bir aksiyaga o'xshagan narsa qilsak degan manda fikr bo'lgandi afsus birlashtir olmadim banklarni masalan ma'lum bir yerni olib bankerlar bog'i sifatida qilsakda har bitta bank o'zlari kerak bo'lsa kim olarga o'zlari ekib o'zlaridan qoldirsin shu yerda o'zini bolalari keladi boshqa degan shunaqa qilamiz degandik to'g'risi birlashtira olmadim hozir shu universitet haqida gapirganingizda yana xayolimga keldiki balki har bitta universitet uchun o'zlariga qilib berarmiz ma'lum bir joyni tanlabda universitetlar bog'i sifatida har bir universitet o'zi borib rasul aka atrofida qilsin masalan atrofida atrofda qilsuiisoluchun qarash unga talabalar ko'radi o'zi manfaatini ham sezadi albatta lekin aytganingizdek keyin rasmiy ramziy qanaqadir uh, bog'lar paydo bo'lsa ertaga u bog'larni o'rnida qurilishlar bo bo'lishiga ham qarshilik qilishadida o'shanda albatta ya'ni jamoat odamlar o'zini qo'li bilan qilgan narsani qadri ham yuqori bo'ladida himoya qiladi man qilganman buni agar davlat qilgan desa kesavobver bosib ketaver qashshoq bo'lmay qoladi degan tushuncha borda agar o'zi qilsa unga tegdirmaydi hech kim temur aka siz nima tavsiyalar berardingiz rasul aka gapirganlar gaplarga qo'shilaman birinchidan ikkinchidan siz so'radingiz bu yangi bizada anaqami realni shunaqami shunaqa hmm, yangi reallik yangi reallik ya'ni masalan man filtr sotadigan bo'lsam havo yomon bo'lgani yaxshi manga да man tadbirkor bo'lsamda o'shaning uchun nima deydi to'g'ri bir tomondan bu narsani yechish kerak lekin bunga bosish kerak emas shu rasul aka aytganday muammoni yaratmagani ma'qul ba'zi bir muammo muammolar bo'ladi doim qanaqadir muammolar chiqadi muammolarni yaratmagani ma'qul да olgan ma'qul oldini olgani ma'qul да chunki ekologiyani muammolari mana biza endi endi tushunyapmiz lekin bu dunyoda yetarli ma'lumot bor что keyingi avlodga undan keyingi avlodga qanaqa zararlar keladi sog'liqqa iqtisodiyotga umuman nima deydi butun davlat yashashiga qanaqa zarar kelishi mumkin da jamoatga qanaqa jamiyatga qanaqa zarar kelishi mumkin buni hammasini e, e, yetarli mal, ma'lumot bor o'shaning uchun to'ppa to'g'ri shu rasul aka aytgandey bu e, madaniyat o'zgarishi kerak odtlarrsh e, odatlar o'zgarishi kerak odatla ba'zi ba'zi bir odatlar o'zgarish emas ilgari bo'lgan narsalarni hmm. eslash kerak chunki mana man, man boshida ham aytganday bu yerda odamlar qanaqadir balansda yashagan necha ming yil da? o'shani tajribani qarab o'rganib mana biza qilganmizku bizada bo'lganku shunaqa madaniyat bu narsalar bularni boshqatdan tiklab yangicha to'g'ri yangicha qilish kerak kirgizish kerak o'shani o'zgartirmasa bo'lmaydi yana rasululloh aka aytganday har bir odam kichkina kichkina o'zgarishlar hayotida qilsa bo'ladi lekin bu narsada laza aka ham gapirganda ma, man bitta paket qilsam mana bu yerda bir vagon zarar keltiradi mani paket ishlatganimdan xalta ishlatganimni nima foydasi bor bu yerda asosiy foydasi shu faqat xaltani ishlatganda emas fikrlash o'zgaradi bu odam keyin ishga borib boshqa qaror qiladi e, bu yerda do'konda qildimi borib avtobusga balki o'tiradi moshinaga o'tirishni o'rniga да bu ko'p narsaga bog'liq bo'ladi bu fikrlash o'zgaradi siz axlatni bir marta saralaganingizdan keyin manham manaam masalan o'n yil saralab yurganman bu yoqqa kelishimdan oldin bu bu yoqqa kelganda qaytadan saramaslikka o'rgatishga majbur bo'ldim bu noto'g'rida bizada saralaganingizdan foyda yo'q baribir keyin anaqaga tushib ketadi ketadi tushib o'shaning uchun shu bu kichkina qadamlar odamlar kichkina qadamlarni evlolaydi evlaydi kichkina qadamlarni evlagandan keyin keyin keyingi qadam bossa ham bo'ladi bu ta'sir qiladi manimcha rahmat manimcha sizda ham bormi bor iytiio'shanga yoshlar ko'radi man aytaman it tadbirkorlar har doim kelajakda pul ishlamoqchi bo'lsangiz kelajakdagi muammolarni hozir hal qilishni o'rganinglar chunki testlani hozir emas yigirma yil oldin o'n yil oldin boshlagan shu bilan fikrlarni o'n yil yurgan o'n yil oldin hech kim ishonmagan bo'lsa ham shuni qilgan stiv jobs ham qolgan hammalari kelajakda bo'layotgan bizani muammolarimiz agar suv ekologik havo bo'lsa ya'ni bular uchun yoshlar uchun bu katta imkoniyat gidroponikani tartplar ya'ni it sohasi bo'yicha suvni tejamkorlik texnologiyalarini ustida hozir ishlasalaring ertaga katta katta proyektlar kontraktlarda siari raqamli texnologiyalar orqali mana shu yangi sun'iy intellekt orqali o'zbekistonda bitta katta muammoni hal qilsa bo'ladi yerda o'sayotgan narsa tomorqalarda va ba, boshqalarda o'n besh foizi ichki bozorga o'n besh foizi eksportga yetmish foizi chiriydi o'ttiz qirq foiz daraxt yerda qirq foiz logistikada ha seock bo'lganga chirib ketadi bu besh olti milliard dollar faqatgina shu qishloq xo'jaligida chiqayotgan narsalar qancha pul yo'qotamiz shu boshqa narsalarda tekstilda juda katta suv ishlatiladi biza xalq ichayotgan iş, iş, suv besh olti foiz o'zbekistonda mm -hmm. qolgan uh, hamma suv bu uh, ishlab chiqarish uchun klasterlar qishloq mm -hmm. xo'jaligi texnoloyalar bular yerni tagiga kirib ketadi tejamkorlik yo'q o'shanga yangi mana yangi yangi ilg'or texnologiyalar innovatsiyalarni ustida <mimkün> <mimkün> uh, uh, hamalaring uh, bir millioner bo'lib ketishlaring mumkin bu va o'zbekistonga ham katta manfaatlar keltiradi agarda kompyuter sun'iy intellekt va ekologik masalalarda yecha olsalaring ularda katta proyektlarga kelib ertaga hammasi bu haqida o'ylanib yangi ekologik soliqlar ekologik jarimalar kelsa bu iqtisodiy bir man yechib beraman shu masalalarni masalan chiqindilar chiqyapti man juda <mimkün> dubayda ekspo bo'ldi dubay ekspoga borgan bo'lsalaring karsalaringeng germaniya va davlatlar hammasi ekologiya haqida bo'ldi bularni stendlari qolganlari qolganlarilakatu tandir va hokazo bular faqat ekologiya chiqindini yo'qotish masalasi va undan удобрение qilish man o'ylaymanki har birimizni uyimizda manbu musor chiqayotgan narsaga bitta uskunalar qilib o'shandan energiya chiqarsa bo'ladi joyida o'shandan bular же internetda tiqilyotbi texnologiyalar buni rag'batlantirib manaqa bunaqa muammolar bor edi kim birinchi o'rinda ikkinchi o'rinda qilib bularni mana televideniyaga yoki anaqa qahramon qilib chiqazib u noutbuk yoki telefon uchun qilinmaydi bu bular yangi zamon qahramonlari bo'ladi ham pul ishlab oladi ham deb mana shu bir tavsiyam bor xo'sh rahmat akalar bitta narsa esimga tushib qoldi shuni ham gapirib qolib ketasin qiynalaman qarang biz o'tgan yili aprel oyida daraxtlar festivalini qildikda xalqaro darajada taqdimot qildik mm. butun uh, kuchimiz yetguncha mana uh, landshaft dizayn assotsiatsiya bor ekan o'shalar chetdan uh, uh, mutaxassislar chaqirishdi ular kelib o'zlarini ko'chatlarini gullarini taqdimot qilib birinchi marta qildik katta bo'lmadi lekin kichkina bo'lsa ham yaxshi yaxshi narsalar oldik shu yerda bir ayol bilan gaplashib qoldim u adashmasam yerevandan kelgandi shekilli yo adashayotgan bo'lsam uzr bir narsani gapirib ketdi shu kishi biz uzoq vaqt büyücet, de, dedi har yili o'sha mahalliy byudjet davlat byudjetidan ddi kasalxonalar qurishga kasallarni davolashga katta resurs sarflash kelar edik deydi va bu yuk bo'lardi doimiy qolgan masalalarga ketadigan pulni bu yoqqa ishlashga majbur bo'lardi keyin bir kuni biz o'sha xorij boshqalarni tajribasidan kelib chiqib shuni qanday kamaytirsak bo'ladi kasallar deganda yagona yo'li shu daraxt ekish ko'kalamzorlashtirish degan yechim ekan dedi va biz shu yo'lga o'tdik dedi va bu bir necha yildan keyin o'zini effektn natijasini berishni boshladi va bizni kasalxonalarimiz bo'shab qolishni boshladi aksincha biz kasalxonalarga ko'p pul sarflashdan qutuldik odamlar sog'lomlasha boshladi bilasizmi dedi ya'ni bu ekologik masalalar muammolar hal qilish iqtisodga ham davlat byudjetini iqtisod qilish boshqa muammolarga resurs sarflashga juda katta ta'siri bor ekanda shuning uchun bu masalaga ko'proq shu nuqtai nazardan ham yondashaylik rahmat to'g'ri aytasiz chunki mana sog'liqni saqlash uh, so, insonlarni fuqarolarni sog'lig'i o'sha sport yoki toza havoga bog'liq va o'shanda bolnitsaga bormaymiz hamda shuni aytmoqchisiz rahmat iqtisodiy muammo bu dаjе ekologiya ham anaqa emas bu iqtisodiyotni to'ppa to'g'ri muammosi xuddi siz aytganday to'g'ri to'g'ri qarangki suhbatimiz zo'r bo'ldi manimcha o'shanga tugata olmayapmiz chunki mavzu har taraflama boshqa hayotimizni jabhalariga ulanib ketadi lekin shu joyda jamoamiz aytib turibdi zo'r suhbat bo'ldi lekin yakun yasasak deb ah, hammaga katta rahmat manimcha zo'r suhbat bo'ldi endi obunachilarimizga oxirida murojaatimiz bundan oldingi chiqqan videolarimiz juda yam zo'r ham ko'rildi ham layklar bosildi izohlarni hammasini o'qidik mana laza aka bilan birgalashib o'qib turibmiz shuning uchun bularni qo'llaganinglarga rahmat bugungi suhbatimiz bilan ham bo'lishinglar mani kichkina tavsiyam shu bo'ladiki atrof muhitga befarq bo'lmasanglar bunaqa suhbatlarni o'zinglar tashkil qilinglar bizani suhbatimizni ko'ringlar va uni sharhlab izohlab yaqinlar bilan bo'lishinglar hammaga rahmat